topayotgan summamdan hammasini uyimga kirgizmayman. Tinch ketay, onam yaxshi bo'lsin, opam yaxshi bo'lsin, iltimos tinch ketay. Men 100 ga kirsam ham otam hayit namozidan xorazqon top kelishini xohlayman. Ko'p yig'lab turasizmi o'zi? Adam keldi, uyda turibdi. Lekin meni bo'ynimda qarzim bor. 1 kilo olmani 1 hafta yarimtadan har kuni yedim. Ovqat yeyman. O'zimni tovushimdan uyalaman, ovozimdan, ko'rinishimdan uyalaman. Otangiz bilan oxirgi marta qachon uchrashdingiz? Ke dedi. Borsam Adiz Rajabov o'tiribdi xonada. Bobur Yo'ldoshov o'tiribdi xonada. Vaziyatni tushuntirishdi. 3 kun. Yig'lama hozir, hozir emas, hozir emas. Amerikaga hujjat qilishni boshladim. Bu vaziyatni men sizga to'liqroq tushuntirib beraman. Bu payt siz mashhur emassiz. Mashhur emas edim. Siz hali Leo emas. Hech kimmanman. Boy edi u qiz, gaplashdik. Haqiqatni biladim. Shunaqa gaplar bo'lganini qayerdir aytganmisiz buni? Yo'q, sizga aytmayman. To'g'risi, o'rtoqlarimga yetib berganman. Qachondir haqiqat chiqishi kerak-ku. Tak shu sizga salom. Sizga salom. Mabodo ko'zlar. Mabodo ko'rayotgan bo'lsang. Bir, iki, üç, dört, beş, man iki. Anaqa, gaplashishi chegarasi bormi? Bironta rus tilida gaplashish. Yo'q, bemalol. Bemalol. YouTube uchun, chunki bu prinsipi. Eng zo'r tema, eng zo'r suhbat Alisher aka bilan bo'ldi. Kechqurun 12 gacha past kesyapti. Yo'q. Uzoq. Nechidan nechigacha? Nechida keldi? 8 danmi? 8:30danmi? 8 dan keyin keldilar. Kızın 40'lıdan mı motor verdik, o şey ama oturuşken, oturgen yıldız. 12 kilo yardım. O şey gülü alaylık mı ki koyulik? Çınol çıkadı. 12 kilo yardım tüketik geç o. Lekin, ben uzunma sakladım. Ha, o Alişar'ı ki sohbetlaşış kızık. Bazen zerikarlı bir kola diyor, buna kızı koşun gerek. Ben mebel çıralıyken ha. Ha, mebelimizi rengini yam, başkası yam. Qalbim bitdi. O'zingizda nimadir remont bo'yotgan bo'lsa-chi, hamma joyga qarab yurar ekansiz. Ha. Qatni hozir remont qilyapsiz. Uyimizni. Uyingizni remont qilyapsan. Oxir oyim orzusini amalga oshirdi. Себе надо в этот Pinterest смотреть. Qibuldik уже. Ha, qibuldinglar? Ha, dizayner bilan qildim. Ha, ну всё так. Hamma narsa qilindi, уже devorlar bo'linib, уже xozana qilishyapti, tepli polga kelishdi. Klassni. Endi hozir bo'yashadi, iyullarda уже ko'tsak kerak. Zo'r. Juda yangi uy oldingiz. Azot keling, yangi uyingizni haqida gaplashaylik. Ha, uje start berildi. Menga qiziq, start berilgan. Azot, ya'ni Lil Xurramov, bloger, aktyor va xonanda. U 2002-yilning 30-yanvarida tavallud topgan. Asli Surxondaryolik Azot Toshkent estrada va sirk kollejida tahsil olgan. Blogerlik faoliyatini 2020-yildan boshlagan. Bugungi kunda uning Instagram tarmog'idagi kuzatuvchilari soni 3 million 200 ming kishidan oshiq. Assalomu alaykum azizlar. Bugun bizning studiyamizda Azot Xurramov va Azot bilan men masalan shaxsan o'zimga juda ham qiziq nimalar haqida gaplashamiz, qanaqa bo'ladi va asosan bizning bugungi intervyuimiz bu yoshlarga, o'smirlarga, bugungi kunda o'zini qidirayotgan, hayotda u orzulari bor, orzulari bir dunyo bo'lgan bolalar, o'smirlar, har qanaqa yoshdagi, hattoki yoshi kattalarga ham desam bo'ladi va o'ylaymanki, bu intervyudan o'zingizga qiziqarli informatsiya, motivatsiya olasiz. Eng muhimi Azot bizga hayotingiz haqida gapirib berishingizni juda xohlar edim. Faqat oxirigacha eshitsin. Ketdi boshqa.
Biz Qizil Pomada jamoasi bilan yangi loyihaga qo'l urdik. O'zingga ishon. Bu insonning o'ziga ishonchi, bahosi, mehri, qadr-qiymati haqida onlayn kurs. O'ziga ishongan ayol bo'lishimizda shaxsiy chegarani himoya qilishda bizni travmalarimiz bizni shakllantirib beradi. Har bir ayol buni ustida ishlasa bo'ladi, hech qachon kech emas. Siz diqqatingiz o'sishda bo'lishi kerak. 2 oy davomida 14 ta speaker tomonidan 52 ta dars taqdim etiladi. Fikirlarimiz orasida xorijlik mutaxassislar ham bor. Shu jumladan psixolog, psixiatr, psixonevrologlar ham. Va asosiysi, hislarni boshqarishni o'rganish muhim. Bu mashq bilan sizdagi uyat hissining darajasini aniqlaymiz. Yolg'iz bo'lib qolmaysiz. Muhabbatni shakllantirishga yordam beradi. Kursimiz davomida o'ziga ishonchni shakllantiradigan 70 dan ortiq ilmiy ommabop video materiallar, o'quv qo'llanmalari va 20 ta meditatsiya ham o'rin olgan. Qulay joylashib oling. Ko'zlaringizni yuming. O'ziga ishonganlar qatorida siz ham bo'ling, chunki siz eng yaxshisiga loyiqsiz. Yangi uyim haqida. Uni tarixi juda uzun. Chunki bizani o'zimiz uysiz yashaganmiz. Onam uy olganlar o'zlarini anaqalari bilan, kuchlari bilan o'sha paytda eslayman, Chilonzor 11-kvartal 36 dom 3-chi etajdan yo'g'anlar 17 ming dollarga. Bizani pulimiz juda ham kam edi. Akamni boshqa davlatga ishga jo'natish uchun bitta odam pul so'ragan. Pul bersang men jo'nataman ishga degan. Xo'p deganlarda endi pul yo'q, bunaqa katta pul. Oyim sotganlar uyiga de kim pul bergan? U odam oyimni uxlatib ketib olgan. Oyim bitta ayol, siqilgan, yig'lagan, ishq bizda pul yo'q, yana uy olishga. Kims arendada yashadik 15 yil. E menda 2022-yilda Amerikaga viza chiqdi. Aylandim, u yerda do'stlar topdim Amerikada, juda ham yaxshi do'stlar topdim. E ikkinchi marta yana bordim. Ularni ko'rgani bordim, ish bilan ham bordim. Keyin u paytda urush bo'ldi. Telefonda onlayn urush bo'ldi chunki uydagilarimni vaziyatini tushunaman. Opam bilan akam endi o'smir bo'yotgan yoshida, o'zini aqlini tanayotgan yoshida uje otasiz qolishgandi. Menda ham ularda ham jahl bilan hammamiz onu xuddi hayotdan zavist bilan katta bo'ldik-da. Hayotni biz sababchi qildik. Hayotga qarab sen sababchisan bizni qiynalib o'sishimizga. Hayot sen bizni qiynayapsan deb hammamiz mana shunaqa katta bo'ldik. Keyin Amerikaga 2-chi marta ketdim. Zvonok bo'lyapti. Uje men 20 kun Amerikadaman. Qachon kelasan, uy olishimiz kerak. Sen yallo qilib dam olib yuribsan. Unaqa-bunaqa degan gaplar bo'ldi-da. Keyin qaytib keldim Toshkentga 3-chi marta men yana Amerikaga bilet oldim. Men bitta narsani yaxshi ko'raman-da, hisoblayman. Sentyabrda yoki dekabrda deyman, boshqa davlatga chiqib deyman, mazza qilib dam olaman deyman. Chunki 21 yoshman, stress bo'ladi-da. Men o'zimni katta deb hisoblamayman. Haligacha men yoshman, haligacha kimdir yomon gapirsa, haligacha kimdir xafa qilsa, baribir kichikkinalardek o'zimga olaman-da o'sha narsani. Keyin bilet oldim yana men. Bilet olayotganda o'sha daqiqani esimdan chiqazmayman. Avokassaga bordim, pulni beryapman-da, ichimda deyapman, ey Alloh deyapman. 19 dekabrga men bilet olyapman avgustda. Ketayotgan kunimdan oldin men uy olib ketay. Tinch ketay, onam yaxshi bo'lsin, opam yaxshi bo'lsin. Iltimos tinch ketay. Men yaxshi pul topib onamga uy olib beray, yig'lamasin, xafa bo'lmasin. Iltimos Xudo dedim-da, shu ichini shu kichkina bolalarcha niyat qildim-da. Berdim pulni, bo'ldi, ketdim. Shu bilan ishlar boshlandi. Bizda o'sha pul topishimiz kerak bo'lgan proyektlarimiz boshlandi. Katta bir proyekt qildik, summamiz chiqmadi bizani. Men o'ylagan pul chiqmadi. Uy ola olmadim. Mayli sen meni peshonamga yozmagan ekansan dedim-da, bitta qizcha shol bo'lib qolgan qizcha ekan, kichkinagina qizcha bir oy menga aloqaga chiqishdi, keling, istorizga qo'yib bering, o'sha qizni pul yig'aylik o'sha qizga dedi-da, men e'tibor bermadim u qizga, to'g'risi. Keyin bo'pti dedim-da, rejamga kiritdim. Uje men umidimni uzdim uydan. Ertasi kuni soat 4 da borishim kerak. Soat 4 yarimda men yana bitta katta proyekt bilan uchrashuv belgilaganmiz. 4 da bordim. Reklamamni qildim, u qizga o'zimni hadiyamni berdim, chiqdim-da, o'sha katta proyektga kirdik.
Amira opa, xoh ishoning, xoh ishonmang, 3 xonalik 2ta uy oldim o'sha kunni o'zida. Bir kun oldin, ey xudo, nima uchun bermading? Odamlar mana tashqaridan ko'rsa, uyi bor, hamma narsasi bor deb o'ylaydi. Onasini baxtli qilyapti deb o'ylaydi. Nima uchun o'shani men haqiqatan baxtli qilishga menga sharoit yaratib bermading? Qaysi aybim uchun dedim. Men nima qilayki, sen bilan men o'sha kichkinaligimda yaqin do'st bo'lganman sen bilan. Hozir ham yana ham qattiq yaqin do'st bo'lishim uchun men nima qilaydim? Meni do'stim yo'q hayotda. Meni onam do'st, lekin onamga o'sha ko'chadagi gapni ayta olmayman. Ko'chadagi gapni onamga gapira olmayman, uydagi gapni ko'chaga chiqaza olmayman. Allohga qarab nima qilay dedim. Ertasi kuni shu vaziyat bo'ldi. 2ta 3 xonali uy oldim. Joyida kontrakt belgiladik. Xoh ishoning, xoh ishonmang, ertasi kuni yana bitta tayyor yangi uy xarid qildim. 3-5 xonali 147 kvadrat metrli uyni ertasi kuni yana oldim. Shunda nimani tushundingiz? Shunda men bitta narsani tushundim. Nima vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar, hayotingizda yiqilasizmi, sinasizmi, kimdir kelib orqangizdan pichoq tiqadimi, o'sha momentda siz o'sha pichoq tiqqan odammi emas yoki o'sha muammoni emas o'ylashingiz kerak emas ekan. Xudo nima uchun shunaqa bo'ldi? Alloh aytgan, nimaga mana shu o'rtog'im bilan shunaqa vaziyat bo'ldi? Mayli, sen shuni to'g'ri deb bilding, deyman bo'ldi. Şimdi devam etib ketaman. O'sha vaziyatda men bildim ki, Xudoga shukr qilish kerak, umidni cho'ktirish kerak emas. Eh, bo'lmabdi-da, nimaga bo'lmayapti shu ishim? Bo'lsa bo'lardi, desiz, u meni nazarimda Xudoga xush kelmaydi. Xuddi kim anuda tasavvur qiling, farzandingizga siz iPhone 5 olib keldingiz, lekin sizni qurbingiz yetadi iPhone 4 olib kelishga. Siz iPhone 5 olib keldingizda bolangizning emotsiyasini chetdan tomosha qilsangiz, u sizdan 14 kutadi. U ichida o'ylaydi, onamning puli bor edi. Nimaga menga 5 olib keldi iPhone 5? Deydi-da xafa bo'ladi. Lekin mabodo o'sha vaziyatda 5 olib kelganingizda farzandingiz rahmat ona, o'zi 5ni kutdim men, rahmat. A 14 kutdingki bolam desangiz, farzandingizga qara, farzandingiz bo'laveradi ona, siz 5ni loyiq deb bildingizmi menga? Xudoga shukr shu 5ni qabul qilaman desin. Siz o farzandingizga undan-da ko'pini hadiya qilishga tayyorsiz. Chunki u shukr qilishni bilyapti. Alloh ham xuddi shunday, Alloh birinchi kichkinasini beradi, qani shukr qilarmikan, qani meni eslarmikan deydi, yomonini beradi, yaxshisini beradi. Siz o'shanda ham rahmat, sen meni shunga meni loyiq deb bilding. Xudoga shukr, men nolimayman. Shu vaziyatlarda men shuni tushunib yetdim. Qachon Xudoni do'st deb bilishni boshladingiz? Men 6 yoshimdan 5-6 yoshimdan beri artist bo'laman, aktyor bo'laman, qo'shiqchi bo'laman. Mashhur inson bo'laman deb aqlimni taniganimdan beri, lekin mana shu 2 yilda Xudodan boshqa hech kim menga do'st emas ekanligini tushunib yetdim. Oxirgi 2 yilda. Chunki eng yaqin do'stim deb bilayotgan do'stim ham menga ishonsangiz pichoq tiqdi-da. Uni puli bor, uni mashinasi bor, uni qo'shi-qo'shi uyi bor. Tasavvur qila olmaysiz uni nechta uyi borligini. Uni yoshi 23 da, lekin yaqin do'stimiz. Bank svishotlarida juda ham ko'p pullari bor. Chet el mamlakatlar bilan aksiyalari bor. Juda ham boy odam. Yaqin do'stimiz u bilan. U menga ishonib sirrini aytadi, men unga ishonib sirrimni aytaman. Ana bo'ladi-ku, hech kimga sirringizni aytmay bir kunlik planlaringizni yig'ib yurasiz-da, ey og'ayna, mana shunaqa narsalar bo'ldi menda deb gapiradigan og'ayningiz bo'ladi yoki do'stingiz. Mana shunaqa og'aynim meni do'st emas ekan u menga. O'sha vaziyatda ham men siqilmadim, stressga tushmadim. Nima qilganini ayta olasiz? Ha, bemalol ayta olaman. Boshqa yaqin o'rtog'im bilan yaqin bo'lish uchun meni u kurukdan chiqazdi. Chiqazdi. Nimani tushundingiz o'shanda? Ko'ra olmaslik. Lekin uni hamma narsasi bor-ku. Hamma narsasi bor. Nimasi, nimangizni ko'ra olmadi deb o'ylaysiz? Menimcha u ham yoshligidan mashhur inson bo'lishni xohlagan ekan. Unda o'xshamadi bu. Unda o'xshamadi, yo'q. Haligacha o'xshamadi. Yo'q. Lekin men o'sha vaziyatda aytdim. Xudo dedim, men har doim duoni ochganimda dedim, yomonlarni oldimdan yiroq qilgan, yaxshilarni yaqinlashtirgan deb aytgan ekanman dedim. Hozirgi davrimda, hozirgi momentimda yomonlarim shu ekan dedim. Sen uzoqlashtirding, men bundan xafa emasman dedim.
yakınım kim bo'lsa, o'shani menga yaqinlashtirgan dedim. Siqilmadim, yig'lamadim, stressga ham tushmadim, chunki u meni eng yaqin o'rtog'im edi. Yana biz anu bo'ladi-ku, anu san'atda insoni o'qituvchim aytardi, san'atda insoni boshqacha bo'ladi, uni sal ketgan bo'ladi, uni ko'ngli nozik bo'ladi, u oddiy narsaga ham yig'lavoraveradi. Men shunaqa edim-da. Hozir ham shunaqaman. Lekin u narsaga men aytdim, Xudoga qarab yig'ladim. Men yoshim 21 da, lekin charchadim men. Digim kelardi. Lekin o'rtog'im yo'q, shuni Allohga aytdim. Alloh charchayapman. Nima qilishni bilmayapman. Sen meni yaqin do'stimsan. Menga mehr ber dedim, menga e'tibor bergin dedim. Men yana kuch olay deb aytdim. Nima bo'ldi o'shanda? Bilmadim, balkim kuch bergandir yana. Yana ham e'tibor bergandir, hali bilmadim. Ko'p yig'lab turasizmi o'zi? Xudoga mi? Umuman. Ha. Ko'p yig'lab turaman, ko'p siqilib turaman. Nima uchun? Meni bolaligim bo'lmagan. Men bolaligim bo'lishini xohlayman. Kichkinalarchi, mana yaqinda hayit. Men doim hayitda, mana yoshim 70 ga kirsa ham xohlayman. Otam hayit namozidan kelib menga xorazqan top kelishini. Men ham o'rtoqlarimga qarab maqtanishni xohlayman. Qara, menda boshqacha xorazqan bor. Sanda unaqasi yo'q ekan-ku degim keladi. Lekin menda shunaqa ota yo'q. Men 100 ga kirsam ham otam hayit namozidan xorazqan top kelishini xohlayman. Xorazqanni ko'rib, ota rahmat, shunaqa xorazqan top keldingiz deb. Men ham soat 4-5 da turib, tong sahar derazadan yugurib kelib qarab, otam qachon xorazqan top kelar ekan deb kutishni xohlayman. Lekin unaqa bo'lmaydi, mana otam bor. Lekin qanaqadir u boshqacha ota. Lekin xohlayman otam mehr berishini, xohlayman, lekin u boshqacha ota. Uni tasvirlab bera olmayman. Men shuning uchun yig'lab turaman. Azod, otangiz bilan oxirgi marta qachon uchrashdingiz? 1 yil oldi. Bilasizmi, bu inson haqida gapirishni xohlamayman, sabab bu inson haqida gapirsam onam siqilishni boshlaydi. Men shu oxirgi savolga javob beraman otam haqida. Aynan sevimli kanalida kuldirgup syomkasida edim. Menga zvonok bo'ldi menejerimdan. Qarasam 17 marta telefon bo'lgan. Men hayronman, nima uchun 17 marta telefon ko'tarmadim? Pastroqqa qarasam akamdan, opamdan zvonoklar bo'lgan. Oldim. Ha, desam, adam keldi, uyda turibdi dedi. Bu ikkinchi marta ko'rishim. 20 yil deganda endi ko'rdim otani men. Kichkinaligingizda ko'rmagansiz. Hech qachon eslolmayman. Eslolmayman. U inson qanaqa edi? U insonni kulishlari qanaqa edi? U insonni ota degan o'g'lim degan gap qanaqaligi esim eslolmayman. Keyin borsam, onam o'tiribdi, adam o'tiribdi, opam kirdim, shu onamga nisbatan qo'pol gap aytdi. Endi onam otasiz katta qilgan. Ishonmayman senga. Qo'pol gaplar, ayolga nisbatan qo'pol gaplar aytdi. Mana jahlim chiqdi. Keyin opam baqirdilar, uydan keting. Otajon dedim. Ayolingizga ming rahmat eting dedim. Uchta farzandni dedim, oq yub, oq tarab dedim. Toshkentga olib kelib dedim. Toshkentda o'qitib dedim, farzandlarni hech kimdan kam qilmay dedim. Men shunday qilib boqib ketyapti dedim. O'zi ayol kishi bo'lib turib dedim, hech qaysi erkakka qaramadi dedim. Siz qaysi yuz bilan shu gapni aytyapsiz? Siz rahmat eting onamga nabarot dedim. Yo'q, ular o'zlarini qarorlarida da kansa ketdilar. Biz o'sha yerda orani ochiq qildik. Bo'ldi, o'shandan beri gaplashmaymiz. Ularda boshqacha. Men ularni, lekin meni bo'ynimda qarzim bor. Otamga Xudo xohlasa mashina olib berish. Otamga Xudo xohlasa uy olib berish. Otamni yaxshi bir ayolga uylantirib qo'yish. U otangiz uylanmagan. Hali bilmayman, xabarim yo'q. Ajrashgandan keyin 20 yildan buyon. Xabarim yo'q. Umuman ishim yo'q. Lekin men Xudo xohlasa men uylik bo'ldim. Uyimni remont qilyapman. Remontim bitsin. Xudo xohlasa biznes o'ylaganman. O'sha biznesimni ochib olay. Mana o'zimni ehtiyojimdan uje pulim ortadi Xudo xohlasa. Otamni chaqirib, mayli otam meni ko'rmasin, boshqa yo'l bilan otamga men yaxshilik qilaman baribir.
Mana shu o'rinda otalarga nima degan bo'lardingiz? Bizning hozir intervyumizni kuzatayotgan, oilasi buzilgan, ma'lum bir sabablarga, lekin farzand qolgan o'rtada bo'lgan mana shu otalarga nima degan bo'lardingiz? Otalarga qarab bitta narsa aytgan bo'lardim. Nima bo'lishdan qat'iy nazar farzand bilan farzandga bo'lgan mehrni aloqani uzmasin. Umuman uzmasin. Ona bilan otani o'rtasidagi bo'layotgan gap-so'zga farzandni aralashtirmasin. Farzandni xonadan chiqib ket yoki umuman uydan chiqib ketdisin yoki da onani qaysidir bir restoranga chaqirib yoki qanaqadir xoli joyga chaqirib ona bilan gaplashsin, farzand eshitmasin suhbatda. Mana o'zimni opamda bor shu narsa. Opam xohlaydi farzand otasidan gaplani. Qizim, xudo xohlasa to'yingda men o'zim qatnashaman. Bilasizmi, ota juda katta rol o'ynaydi qiz farzand uchun otani. O'g'il bola o'zini eplab ketadi. Qiz lekin eplash qiyin. Qandaydir otasi kelib boshini silashini xohlaydi. Qizim degan gaplarni eshitishni xohlaydi qiz farzand. Qiz otaga bo'lgan mehri boshqacha bo'ladi. Mana o'zimni opamdan men chetdamda o'qib qarab bilaman-da. Otani o'rni uyda boshqacha. Mana ona, mana ko'pchilik aytadi-ku, masalan, ota bo'lmasa deydi, ona o'zi eplab keta oladi deydi-ku, lekin ikkalasining ham o'rni juda oilada juda katta. Otani o'rni juda ham katta farzandlarni tarbiyasida, juda ham katta. Juda. Men shunaqa deb bilaman. Men esimdan chiqazmayman. O'zim estradni sirkovoy kollejda o'qiganman, sahnani ortida Munisa degan kursdoshim bo'lardi, qo'g'irchoq ushab yurardi-da u. Endi men kichkina bo'lganmiz, hazillashib qo'g'irchoqni ushab urardik-da uni bolalar, qo'g'irchoq urardik, sochidan tortib, u yig'lardi. Nima uchun yig'layapsan deb savol bersak, buni otam sovg'a qilgan menga. Men aytdim, qo'g'irchoq uchun yig'laysanmi Munis dedik. O'zi ham ko'rsa agar aytadi. Buni otam sovg'a qilgan deb xom-xom yig'lavotdi-da. Keyin men savol berdim. Otang nima deb sovg'a qilgan shundan dedim. Har kuni dedi uydan chiqib ketardilar, kechqurun qaytib kelganlarda qo'lida hech nima ko'tarib kelmasdi dedi. Ota menga nima olib keldingiz? Ota bizga nima olib keldingiz deb dedi qarardim dedi, hech narsa olib kelmasdi chunki zo'rg'a pul topardi. Bir kun shu qo'g'irchoq olib keldi dedi. Mana shu qo'g'irchoq senga, endi mendan hech nima so'ramagin, bu qo'g'irchoqni juda ham qimmatga oldim deb aytdi dedi. U qo'g'irchoqni men asrab avaylayman dedi. Keyin menga endi shunaqa yig'i keldi, sahnaga chiqib rol o'ynashim kerak, kuldiradigan rol. Men qahramonim komediya edi. Kuchim yetmadi sahnaga chiqolishga. Kursdoshlarim keldi, nimaga yig'lavotsan dedi. Bitta kursdoshimga qaradim deb aytdim. Otani bolam degan gapi qanaqa bo'ladi dedim. Keyin kursdoshlarim hayron. Oddiy bo'ladi. Oddiy bolam deb aytadi dedi. Menga aytgan shuni dedim. Qanaqa bo'ladi? Bolam desam-da qanaqa ashshiyani hissiyot bo'ladi dedi. Men bilmayman shu narsani dedim-da. O'sha vaziyatda men tushunib yetganman, otani o'rni juda katta narsani qila olishini. Yana bitta narsa, ko'pchilik aytishi mumkin, tipa onam yo'q yoki da otam yo'q yoki da men bitta farzandman. Sen aka-ukang bor-da, shuning uchun sen kuchlisan. Yoki da seni otang bor, onang bo'lmasa ham shuning uchun sen внутренний kuchli insonsan. Yoki da senda hamma narsa zo'r, shuning uchun sen внутренний kuchli insonsan deyishi mumkin. Mani nazlimda kuchli insonlar, ya'ni kuchli o'smir yoshlar otasi bo'ladimi yoki onasi bo'ladimi yoki unda hamma narsasi to'liq bo'ladimi, kuchli insonligi unda emas. Kuchli insonligi u o'zini ichida, u o'zligini topib olgan. U aniq biladi kelajakda nima xohlashini. U aniq biladi kelajakda qanaqa insonlar bilan suhbat qurishini. U aniq biladi qanaqa uylar olishini, qanaqa mashinalarda yurishini. U aniq biladi abetda, zavtrakda, ujinda nech pul ketqazishini u yoshligidan aniq biladi unaqa insonlar. Men shunaqaman masalan. Men bir tiyin pulsiz katta bo'lganmiz. Odamlarga nisbatan motivatsiya bo'lish uchun shu gapni aytayotgandirdim. Yo'q, men haqiqatdan shunaqa insonman, Amira opa. Meni ko'rsa insonlar orzu qilishni o'rgansin. Umid qilishni o'rgansin. Bu hayotda orzular haqiqatdan borligiga ishonsin.
Siz bir müddet onasız ham yaşagansiz, ha? Qanaqa davr bo'lgan o'shanda? Necha yoshda edingiz? Nimalarga o'sha aytyapsiz-ku umid qilib yashaganmadi? Nimaga umid qilib yashagansiz o'shanda? Bir yo 10 yosh edim. Onam Rossiyada 16 soat kinoteatrda farrosh bo'lib ishlardilar. 16 soat tasavvur qilasiz. Bu degani 4 soat uxlaydi deganimi? 4 soatmi, 5 soat uxlaydi. Hozirgi intervyuni ko'rayotgan odamlardan men bitta narsani iltimos qilardim. Bu intervyuni ko'rayotganda kattalarcha bo'libmas yoki o'zi bo'lib ko'rmasin bu intervyuni. Bu intervyuni ko'rishsin ichidagi kichkinasi bilan. Har bitta insonning qalbida kichkinasi yashaydi. Meni ham ichimda kichkina ozodcha bor. O'sha bilan ko'rishsin bu intervyuni. O'shanda tushunib yetishadi. Mani bolaligimda aytayapman-ku, opamam, onama, opamam, akamam o'smir bo'lgan. Bu degani ular ham o'sha o'smir paytida psix bo'lishadi-ku. Alamligini faqat mendan olishgan-da. Tushunyapsizmi? Nimadir bo'lsa ham mendan olishgan. Uyda non qolmasa ham sani bilan deydi, san dastingdan. Ikkalaligi urushsa ham sani dastingdan. Sani, sani, sani deb deyishgan. Urushardi ular. Juda qo'pol urushardi. Yo'q, ikkalaligi bir-biriga immani ham urushardi. Kaltaklashardi. Kaltaklashardi. Sani deb bo'ldi deyishardi. Bizda ertalab chiqib ketishardi, kechqurun kelishardi. Kim? Opam ham, akam. Qayerga? Akam ko'chaga chiqib ketardi o'zi bilgani bilan, opam ishlardilar, boqardilar bizni. Onam jo'natgan pulni yig'ardi, o'zlari topgan pul bilan bizni kiyintirardi. Qayerda ishlardi? Poligrafiyada, poligrafiyani taklifnoma, reklamali qog'ozlar chiqarishardik, o'shuni itdi qog'ozlarni bosib chiqarishardik biz sexda. Shu ishlardilar. O'shani pulidan menga necha yoshda edi? Yo, 17 yo 18 yoshda. Men endi bitta o'zim-ku. Bitta o'zim ko'chaga chiqardim. Dom oldida bolalar bilan o'ynardim. O'sha daqiqalar meni ko'z oldimda bolalarni ota-onalari ko'chaga aylantirishgani olib chiqishardi. Ma ularni orqasidan ataylab borardim bezlarcha uyalmasdan. Qaytga ketyapsizlar dedim. Aylanishga, G'ofur G'ulom parkga dedi. Mana bormaysizlarmi dedim. Yig'lagim kelardi u daqiqada, lekin bildirmasdim. Oborishsin dedim. Oborishardi. Farzandiga pul sarflaganchalik menga pul sarflamasdi. Uni farzandi ko'proq kachelaga chiqardi. Lekin men o'sha qarab turardim-da, men ham o'shani ko'rib mazza qilardim. Keyin yana uyga indamay qaytib kelardim, hech nima bo'lmagandek. Ba'zida uyda ovqat bo'lmasa dedi. O'rtoqman bo'pti, uyga kirib ketyapman desa, ha, qanaqa ovqat pishirdinglar uyda dedim. Chuchvara dedi yoki somsa dedi. Meni ham yegim kelyapti dedim. Keyin oyisiga borib u etardi, keyin oyisi meni chaqirardi. Ularni uyda men ham ovqat yerdim, birga o'tirib yerdim. Bir kun o'rtog'im menga qarab aytgan: "Nimaga sizlarni balkoninglar unaqa g'ishlik, chiroyli rishotkalari chiqib turgan, kichkinalarni detski panelga suhbatida bu. Nimaga shunaqa emas? Pulinglar kammi sizlarni?" degan. Shu bitta udar bu meni kichkinaligimda, chunki qattiq ta'sir qiladi, chunki uyimda har kun meni urush, onam qiynalib ishlayapti, i menga kichkina bola shu gapni aytyapti. Men aytardim, bizani pulimiz kamda, chunki dedim, sani adang yo'qda, shuning uchun dedi. Onang ham qatladadir yuribdi shuning uchun. Qara, bizani uy chiroyli dedi. Men xo'p dedim. Meni o'sha yoshimdan mas'uliyat menga boshimga qo'yilgan. O'sha 10 yoshimdan mas'uliyatim qo'yilgan. O'sha paytda men o'ylardim, men xudo xohlasa ko'p pul topaman, men bunday ishlar qilaman, men bunday qilaman deb katta bo'lganman. O'sha 10 yoshimdan bolalik bo'lmagan. I o'sha paytda menga anaqa qolib ketgan. Nimadirdi? Xobiya deydimi, fobiya deydimi? Fobiya. Ana qo'rquv. Qo'rquv qolib ketgan. Hozir masalan kimdir meni to'g'rimda urush janjal qilsa, men o'sha urush janjalni tomosha qilgim kelmaydi. Nafasim qisadi yoki boshim aylanadi. Haligacha. Haligacha chetlarga chiqib ketishim kerak. Chunki yoshligimda urush bo'lsa, men divanning ichiga tegiga kirib ketardim. Yoki yoniga kirib ketardim, opam bilan akam urushganda. Yoki ko'rpani ichida yopib, binib o'tirardim. Eshitmay o'sha narsalarni deb quloqimni bekitib qo'shiqlar aytardim. Menda qila qilardim, ko'rpani ichiga kirib dirdim, shuni o'sha urushni eshitmaslik uchun ovozlarni yopish uchun mana shunaqa qila qilardim. Yoki-da ko'rpani ichiga kirib bir nima ishlar qilardim. Hozir ham shunaqa.
kimdir urushsa, o'sha narsani eshitmayman. Mabodo kimdir bir-birini urib ketib qolsa bormi? Agar men o'sha vaziyatni ko'rsam, u menga juda ham katta shok bo'ladi. Qotib qolishim mumkin jonda, mana shu qotib qolishim mumkin. O'sha kichkinalikdan qolib ketgan shu narsa, qo'rquv qolib ketgan. Ozod aka bilan opangizni urushidan tashqari yana qachon shunaqa urushlarni ko'rgansiz kichkinaligingizda? Oyim bilan adamni. Ko'rpani ichida yotganimda oyim kelib gapirardilar-da, ko'rpani ichida yotibman, kak butun men uxlaganman. O'sha momentda eslayman, men afsuslanaman otangni yerga tekkanimga dedi. O'zlari bilan o'zlari gaplashib o'tirardi, lekin men eshitardim. Har kuni. Urushlar ko'p bo'lgan, meni ham urushgan, ham gap bilan ham udar qilishgan, ham urib ham udar qilishganda, sen unaqasan, sen bunaqasan. Men o'zimni xarakterimni bilaman-da, qanaqaligini. To'g'ri. Boshqa o'g'il bolalarga qaraganda juda ham yuvosh. Dek, o'shani yuzimga solishardi. O'zingni o'g'il boladek tut, o'g'il bola bo'l, o'zingni yengil tutma. Urushardi, mana shunaqa gaplar qilishardi. Maktabimda o'zim bunaqa gaplar ko'p bo'lardi. Men unga e'tibor bermasdim, siqilardim. 11 yoshimda men sanab yurardim, bilasizmi? Mani necha kishi yomon ko'rishini. Har kuni maktabga borardim, qaytib kelardim, xayolimda faqat bitta narsa o'ylanardi. Kunida nechta odamni ko'rsam, o'sha insonlar meni yomon ko'radi derdim, sanab yurardim. O'rtoqlaringiz? Hammani sanardim. 750 tami, 850 ta odam chiqqan. Hamma meni yomon ko'rgan, xuddi kim o'sha paytda tushunasizmi, kichkina bolaning qanaqasi psixikasi bu. Ozod o'sha payt sizni yoningizda turib, sizga dalda bo'lib yoki sizga qanaqadir chiroyli hayotni hayotga nima deydi, ishontirgan odamlar bo'lmaganmi? Yo'q. O'qituvchingiz, hech kim. Kollej paytimni ham eslaymanman. Mayli, xo'p, maktab paytimda bola bo'luvdi, bolaligida shunaqa bo'ldi desak, kollej paytini ham eslayman. O'qituvchim o'rtaga chiqazib qo'yardi meni. Qizlarni chiqazib yubordi xonadan. 17 ta bola, ili 17 ta ili 11 ta. Men o'rtada edim. De, o'qituvchim o'sha gapi prem esimda meni. Mamda o'tiribdi, menga qaramayapti. Tasavvur qiling, siz mansiz. Kurug'oy sizni bolalar o'rab olgan. Qarardi demdi, gapirardi. Oramizda dirdi. Otani tarbiyasini ko'rmagan odamlar ko'p dirdi. Menga qaramayapti. Kak butta bu gap menga tegishli emas, lekin menga tegishli bu gap. Chunki siz o'rtaga o'tkazib qo'yishgan. Uni dirdi. O'sha otani tarbiyasini ko'rmaganlarda dirdi. Yengil tabiat bola bo'lib tarbiyalanadi ular dedi. Endi u bolalarni ko'ringda orqadagi bolalarni kulishini ustimdan. Nimaga turib ketmagansiz o'sha? Ketganman. Ketganman-da yig'lamaganman, kulganman-da xonadan chiqib ketganman-da. Kalidorda endi shunaqa yig'layapman, endi shunaqa o'pka bilan keldim. Yana o'sha narsa hayotda nima uchun? Hayot sababchida, tushunyapsizmi? Xayolimda hayot sababchi. Hayot shunaqa qildi. Shuning uchun u vaziyat shunaqa bo'lyapti. Shuning uchun meni odamlar yomon ko'radi. Shuning uchun menga shunaqa udar kelyapti deb yig'lab ketyapman. Kak butta men hozir 3-chi etajdan o'zimni otsam-u yerga tushmayman. Men uchaman, men osmonda uchaman deyapman. O'sha daqiqada men 3-chi etajga emas, pastga tushib ketganman. Ko'chaga chiqib hushimdan ketganman. Podajdi, siz o'shanda 3-chi etajdan tushib ketgan? Yo'q, chiqmaganman. 3-chi etajga chiqmoqchi bo'lgan paytimda nimadir meni pastga tortgan. Elib qo'rqqanman, men bilmayman, o'zimni tashlashga qo'rqqanman deb pastga qarab tushdim. Lekin sizda shunaqa fikr bo'lgan. Fikr bo'lgan, o'zimni tashlayman degan fikr bo'lganda, zinadan tushib ketganman. Pastga tushib, pastga tushib, eshikni ochib, darvozadan, kollejdan shunaqa chiqishim bilan tars etib hushimdan shunaqa eslayman o'sha daqiqani. Yomg'ir yog'ayotdi, yomg'ir tinib bo'ldi, suv ustiga yiqilganman o'sha daqiqada, eslayman. Kollejda ham shunaqa bo'lgan, kollejda ham ajratishgan. Sizni hozir kuzatib turgan o'qituvchilarga, o'zingizni o'qituvchingizga emas, umuman bolalarga tarbiya berayotgan o'qituvchilarga nima degan bo'lardingiz? Ularga qarab aytgan bo'lardim. O'quvchilarga mayli motivatsiya bermang, mayli o'zingizni farzandingizga bergan tarbiyani bermang, lekin prosta ko'zingizni yumib tasavvur qiling. Bir kunda, bir soatda 35 ta o'quvchini o'qitar ekanman. Bir kunda nechta o'quvchini o'qitaman? Tasavvur qiling, 1000 ta o'quvchi. 1000 ta o'quvchiga men motivatsiya bersam, 1000 tadan 100 tasi kimdir bo'lib chiqsa-chi hayotda? Zo'r inson bo'lib chiqsa-chi? Uni kim o'qitgan? Men o'qitganman. Faxrlanib yuraman, o'shani men o'qitganman deb.
Agar sizda shunaqa faxr tuyg'usi uyg'onishini xohlasangiz, keling uni urushmang. O'zingiz bilmagan holatda urushib qo'ymang. Uyingizdagi bo'yotgan muammo bilan ili direktor bilan o'qituvchini bo'yotgan oylik bilan o'rtadagi muammosi bilan o'quvchini aralashtirmang. O'quvchida nima ayb? Uni aralashtirmang, siz motivatsiya bering unga. Bu shunaqa degan bo'lardim ular. Men agar o'qituvchi bo'lganimda faxrlanardim. Mani o'quvchim zo'r bo'lib ketsa. Shuning uchun o'qituvchi bo'lmoqchisiz bugungi kunda. Menda niyat bor, reja bor. Ha, o'zimga ishonaman. Qo'limdan keladi. Qo'limdan kelmagan narsani o'ylamayman. Mana hozirgi kunda o'zingizni o'sha kurslaringizni ochmoqchisiz, yangi o'sha o'smirlarni yig'moqchisiz bitta joyga. Nega aslida shu maqsad nima? Maqsadim aslida ichimdagi maqsad qarang, bitta rayonda deylik, masalan, Chilonzor tumani rayonida o'smir yoshlarni 5000 ta deylik. 5000 ta o'smir yoshga men o'sha bilimimni berdim deylik. 5000 ta o'smir yoshdan 1000 tasi o'sha bilimimni kallasiga olib qoldi deylik. 1000 tasidan 100 tasi amalda oshirdi deylik uni. 100 tasidan 10 tasi kimdir bo'lib chiqdi deylik. Tasavvur qiling, kimdir tasavvur qiling, televideniya boshlig'i bo'ldi, kimdir mashhur inson bo'ldi, kimdir olim bo'lib ketdi, qandaydir motivatsiya oldi-da o'ziga 10 tasi. Endi tasavvur qiling, O'zbekistonda unaqa rayonlardan nechta bor? İ unaqa 10 talardan nechta chiqadi? Tasavvur qilasizmi? Men o'shalarga sababchi bo'lishni xohlayman. Huzur, orzularingizga yetishingizni tilayman. Va shu o'rinda keling, o'sha kichkinalik davringizga yana qaytsak, sizga agar og'ir bo'lmasa. Yo'q. Va onangiz ishiga ketgan edilar. Shu bilan siz 10 yoshda edingiz. O'rtada necha yil ona yo'q edilar? 2,5 yil. Keyin 10, 11, 12 yoshimda ko'rdim onamni. 12 yoshimda onam keldi, yig'ladim. Yig'lash bilan o'tganda kun. Shu orada dada kelmadilar. Umuman yo'q dada. Ko'rmaganman. Siz o'zingiz ham qidirishga harakat qilmadingiz, sizga ham kerak emas edi. Yo'q, men uchun tasavvur qiling, masalan, hozir ham ada kelsa-da, men uchun shok vasasida, ya'ni uyimda begona erkak yuribdi. Men kiyinib chiqib ketyapman, kiyimimga qarab, nimaga bunaqa kiyim kiyding deb katta erkak kishi gapiryapti menga. Soching nima uchun bunaqa? Nima uchun bunaqa videolar olyapsan desa, bitta erkak kishi uyimda yashab uyiga deyman, man shuncha payt qatdaydingiz deyman, kechirasiz deyman, endi aralashmang buyog'iga deyman. To'g'ri, farzandingizman, lekin vaqt kerak men o'rganishim uchun deyman. Hozir masala g'alati bo'lardi, lekin u paytda sezmaganman. Kelganlar onam yana pulsizmiz, onam o'sha paytda pochkalarni, ya'ni buyrak qismlarini shamollatib kelganlar. Suyaklar shamollab ketgan, Rossiyani bilasiz qanaqa sovuq. Ishga peshkom qatnagan borib, o'sha boyaga aytgan narsam, akamni ishga jo'natmoqchi bo'lgan boshqa davlatga. Men u paytda 15 yosh edim. Akam o'sha davlatga viza olib chiqmadi. Bizning oxirgi umidimiz akam edi. Akam ketsa biz yaxshi yashaymiz degan nazimda yashardik. Imin estradni cirkovga kollejga meni Karima Fahriddinimni o'qituvchim qabul qildi. Talantim bor ekan, men tasavvur qiling, o'qimasdan turib, men aktyorskiga o'qimasdan turib, cirkovga kollejga o'qishga kirdim. Men uchun bu sensatsiya edi. Birinchi o'zimni kuchim bilan qilgan ish edi, tasavvur qilasizmi? Bu faxr edi men uchun. Onam xuddi kim qarindoshlarini oldida maqtanadigandek, tipi men o'qishga kirdim. Birinchi yutuqli ishim edi. Akam viza olmadi. Men 16 yoshdaman. Hujjatingni qaytarib olamiz, i sen o'sha davlatga ishga ketasan deydi. Sizni 16 yoshli bolam, zavodda ishlaysan boshqa davlatda. Vaziyatni tushuntirishdi. 3 kun. 3 kun 3 xil odamdan 3 xil dard, 3 xil dardni 16 yoshli bola eshityapti. Tasavvur qiling, bittasi 25 yosh, ikkinchisi 24 yosh, yana bittasi onam ular katta, 3 xil dardi bor uchalarligini ham i menga vaziyatni tushuntirib berishyapti. Uch xil tarafdan. Biz shunaqa siqilyapmiz. Endi mas'uliyat sani boshingga keldi. Men dumkaga tushib qolganman, nima qilishni bilmayman. 16 yoshli bola boshqa davlatda zavodda ishlashi. Men aytdim, bo'ldi, xo'p dedim. Ishlayman dedim. Hujjatni qaytarib oldik. Tayyorgarlik ketyapti boshqa davlatga ketishga. O'qishga bormayapsiz? O'qishga bormayapman. Vizalar qilinyapti. Uyda o'tiribmiz. Akam yana urdilar meni.
ko'chaga olib chiqdilar, gapiryaptilar. Aktyor chiqmaydi senda, aktyor chiqmaydi. Esimda o'sha paytda Hamza metroda, bilasizmi, o'rtada yo'lda daraxtlar bor. O'rtada peshkom yursa bo'ladi. Qanaqasiga sen aktyor bo'lishing uchun puling bo'lishi kerak dedi. Tanishlaring bo'lishi kerak dedi. Puling bo'lmasa sendan mashhur inson chiqmaydi dedi. Sen o'zingdan mashhur inson chiqar deb o'ylayapsanmi deb juda ham qattiq gapirdilar. Bilasizmi nima? Qattiq qalampir u o'ta achchiq qalampir yeb ko'rganmisiz? Xuddi o'sha qalampir tomog'imda dumaloq bo'lib tiqilib turgandek edi o'sha daqiqa. Shunaqa esimda meni. Achchiq narsa achishyapti-da, ichimdan achishyapti. Ichimdan tiqilib turib yutinyapman, yutilmayapti-da, tiqilib qolgan. Ko'zimdan yosh kelyapti, akam bu tarafimda meni. Ishonasizmi, faqat mash tarafimda yosh kelyapti-da. Bundoq qilib qo'yaman, yana ketaveraman. Bundoq qilib qo'yaman, yana ketaveraman. Agar yig'laganimni ko'rsa, akam meni qattiqroq urardi, yig'lamadim. Chunki meni yig'laganimni ko'rishsa, ular xuddiki meni siqilib ketgan persona yaratilardi mendan. Kichkina bolakay, o'ta siqilib ketgan, ota-onasiz katta bo'lyapti, pulsiz, uni akasi, opasi urgan, o'shunaqa persona yaratilardi, ularni battar jahli chiqardi-da, urardi, yig'lamadim. Men yig'lashdan qo'rqardim. Keyin suhbat tugadi. Garajlarda oldiga bordim. O'sha momentda garajlarda daraxtlar ko'p. O'tirdimda masht achyapti, achayotganiga qarab aytdim, "Men bitta nima bor?" dedim. O'zim aytdim, "Men bitta nima bor?" dedim. Suyak bor, teri bor, qon bor, yurak bor. "A nimaga achyapti? Nima uchun achyapti? Sababi nima achishini?" dedim. "A nima uchun yosh kelyapti?" Keyin tushunib yetdim, o'sha yerda kichkina Ozod borligini. Demak, u bilan gaplashishim kerak dedim. U bilan gaplashdim. U menga aytdi, "Baxtli yashamoqchimisan?" dedi menga qarab. "Ha," dedim. "Sani hayotingda," dedi. "Tasavvur qil," dedi. "Ko'chada," dedi. "Simichka, pista, o'sha sigaret, qurt-murt sotib o'tiribsan ostanovkada," dedi. "Tasavvur qil, sen o'sha ishingni sevasan, sen o'sha ishdan baxtlisan," dedi. "Onang yoki opang yoki akang o'sha hayotda yashaydimi?" dedi. "Yo'q, yashamaydi. Ularning o'zini hayoti bo'lib ketadi kelajakda," dedi. "Sen alohida insonsan. Sen alohida personasan. Sen agar baxtli bo'lsang, onang baxtli, akang baxtli," dedim. "Sen," dedim, "chetga ketib," dedim, "ishlab ketishingdan uverenlimisan?" dedim. "O'zingga o'zing savol ber," dedim. "Uverenlimisan?" deb o'sha kichkina bola gapiryapti menga. "Men ham eshityapman shuna qilib. Aytyapti, chet elga ketyapsan, bitta o'zingsan, pul topyapsan, begona davlat, til bilmaysan. Nima qilasan?" dedim. "A, sen yoshligingdagi orzu, aktyor bo'lmoqchisan, ko'p pul topmoqchisan, uylar olmoqchisan, mashinalar olmoqchisan, bunga ishonasanmi?" dedim. "Ishonaman," dedim. "Bos unda gazini," dedim. "Hujjatni oldim, ketmayman chetga," dedim. "Oyim aytdilar, mayli o'zing bilasan." Kollejga kirdim. Yana xuddi shunaqa vaziyat bo'ldi. Orada men Amerika davlatiga hujjat qildim, ketish uchun, chunki yana qiyinchilik bo'ldi bizda. Yuzimga sola berishdi o'qishga kirganimni. Agar o'qishga kirmaganingda sen bizga yaxshi bo'lardik degan narsani sola berishdi. Sen boshqa davlatga ishlagani ketganingda yaxshi pul toparding, bizani oilani botqoqlikdan chiqarding degan gaplar ko'payaverdi. Amerikaga hujjat qilishni boshladim. Bu vaziyatni men sizga to'liqroq tushuntirib beraman. Bir boyning qizi bilan gaplashgan edim. Bu payt siz mashhur emas. Mashhur emas edim. Siz halilil emas. Hech kim menman. Boy edi u qiz, gaplashdik. Sekin-sekin TikToklar olishni boshladim. Sekin bitta bola chiqibdi ya, shunaqa degan gap chiqishni boshladi. Necha yoshda edingiz bunda? 19-yil, adashmasam, karantin payti. 18 yoshda edim. Karantindan oldin. Karantindan 3-4 oy oldin. 3-4 oy oldin. 18-yil oxirlari. U qiz Amerikaga ketdi. Har doimgidek sevishganlar Karasevda bo'ldi. Bu yerda chorna lyubov, yig'lash. Yig'lavoman men. Urushib qoldik-da u momentda u qiz bilan. U qiz menga aytmasdan Amerikaga ketib yubordi. Telefonda aytyapti, "Men aeroportdaman." Tushunyapsizmi, u qanaqa moment. Romantik. Eng qizig'i, u qizni yoshi nechida-da? 23 yoshda edi. U qiz mendan katta edi. U qiz siz necha yoshda edingiz? 18. Tushunyapsiz, bir-birimizni sevganmizdi. Keyin yig'layapmiz, men yig'layapman, u yig'layapti. Ketdi. U oilaviy sharoitimni bilardi mana. Qanaqa qiyinchilikda o'sayapti.
va u adashmasam yo 12 ming dollarga yo 17 ming dollarga menga hujjat qildi o'zini yonida. Amerikada turib, shu bir kelishim uchun Amerikaga shu yerda ishlashim uchun birga ishlaymiz, birga oilamizni boqamiz. I bir yildan keyin uylanish yoki 2 yildan keyin 20 ga kirganimda uylanish edi-da. U kutib turadi, qachon siz katta bo'lasiz? To'ppa to'g'ri. Shunaqa sevgan bo'lib turadi. Sizlar oila qurasizlar. To'ppa to'g'ri shunaqa anaqa ramaram bo'lganmanda. Top etib karantin bo'ldi. Karantinda ham gaplashyapmiz u bilan. Karantin u paytda bir bilasizmi bir 2 oymidi, ili 1 oymidi, ili 3 oy bo'ldi-da. Alisher Uzoqov Turkiyada qolib ketdi. Turkiyada serialga tushyotdilar, qolib ketib qoldi etdi. U qiz bilan biz urushyapmiz. Karantin boshlandi, urushni boshladik biz. Har kuni urushyapmiz. U yoqda Amerikada uni amerikanskiy o'rtoqlari bor. Ularning mentaliteti boshqa. U unga gaz berishni boshladi qizga. Tushunyapsizmi? Menga qarshi ketishni boshladi. Va men u paytda aytganman, menga qara, noto'g'risi qolsan deganman. Sizni xo'jayin. Ha. Tipa. Xo'jayin bo'lish kerakmi? Erkak bo'lgandan keyin. Borasan bor. Ha, endi kichkinamiz-ku endi. Bilishim kerak-ku kimgadir xo'jayinligimni men ham. Uyda xo'jayin emasman, kimgadir xo'jayinlik qilishim kerak-ku. Keyin Alisher aka keldi. Qarasa o'sha Lil Xurramov bo'ldi kim biz 3 oydan keyin karantin. Lilmi? Lil degan nom qayerdan paydo bo'ldi? Bir o'rtog'im bo'lardi mani. Instagramim Xurramov 0667 edi-da. Kimniki sizniki? Meniki. Ha. Yo'q bo'lib qoldi Instagram. Ha. Keyin o'rtog'imga qaradim, voy, yo'q bo'lib qoldi. Endi nima qilamiz? Keyin Lil deb ochamiz dedi. Nega Lil? Men aytdim, xuddi shu savolni berdim. Nimaga Lil desam, Lil tipa yagona, bitta degan ma'noni bildiradi dedi. Sen ham bitta bo'lasan kelajakda dedi. Kulishib xingir-xingir qilib ochibordik. Haqiqatdan bitta bo'ldik. Xudoga shukr. Ochdingiz, keyin ochdik. Nima bo'ldi? Instagramni ochdik. Alaqa bo'lib ketyapman. Lil Xurramov nomi tarqalishni boshlayapti. Shu sekinlikda qizil kapshonkada bitta jinni bola chiqdi. U g'irt tup. Qayerdan shu g'oya chiqdi? Qizil kapshon g'oyasi. Valijon Shamsiyev ustoz san'atkorni ko'rganman. Rumol taqib chiqyaptilar-da, quloqqa chiqaryaptilar. Men aytdim, "Yo'q, men rumol taqib chiqolmayman." Menda bilasizmi, alaqa borida. Kompleks bor edi Amir opa, menda haligacha kompleks bor. Mana hozir siz turibsiz menga qarab, Amira Rashidova menga qarab, meni suhbatimni eshityapti. Oliy ma'lumotli inson, katta bir kompaniyani direktori, bu yoqda kamerachi, orqamda ham odamlar turibdi, bu yoqda odamlar. Menda kompleks bor, men juda uyalchang bo'laman. Hayotda agarda men ozod bo'lsam, judayam uyalchangman. Yel ochilmaydi-ku, men uni ichiga kirib ketmayman. Mana shuna o'tiraman. Ana odamlar kelib rasmga tushib ketadi-ku, men buni uyalib ketaman. Nima uchun men bular rasmga tushyapti bular deyman. Nima uchun hech kim man-ku men deyman. Xayolimda bitta narsa keldi. Ha, internetda ko'rganda rasmga tushyapti, o'zsan hech kimsan deydi ichimdagi odam. Nima uchun rasmga tushyapti? Nima uchun mendan intervyu olishyapti? Nima uchun podpiskam ko'p? Nima uchun kommentariyada ko'p? O'zi hayotda uyalchangman. Lekin men ikkita hayotda yashayman. Tip-tip ko'zimizni ochib kiyimlardan kiyib shuna ko'chaga chiqsak Lil Xurramov bo'lamiz. Shaddod, uyalmaydi, gaplarga chaqir-chaqir-chaqir usta, gaplarda oborib olib keladigan shu obrazga kirib olaman. Lekin hayotda o'rtoqlarim oldida kam gap, uyalchang, mana shunaqa bo'laman. O'zimni tovushimdan uyalaman, ovozimdan, ko'rinishimdan uyalaman. O'zimni tutishimdan uyalaman. Yesli odam ko'payib ketib qolsa, uyalamanda, ichimda meni yana bitta ozod bor. U ularni hammasini yig'ishtiradi, ushab turadi 2-3 soat yoki 1 kunga. Chidayman, tez-tez ishini bajar dedi, men shuni bajaraman deb, bitta o'zim qolganda bo'ldi, qo'yib yubordim dedi-da, keyin yana men jim, takoy spokoyniy uyalchang bo'lib qolaman. Shunaqa bo'laman. Aslida. Keyin shunaqa narsalar bo'lyapti. Bu yerda anu Amerikada turib u hujjat tayyorlayapti menga. Uji men esimda 12-chi yoki 18-chi oktyabrda uji posolstvoga kirishim kerak. 19-yil chiqib keldim-ku men uji. Chunki ha, 19-yil karantinda siz mashhur bo'ldingiz-da, uyda o'tirib zerikkanidan dedim, bu bola bir nimalar qilyapti dedim-da o'shanda. Qizil kapshonchasini kiyib bo'ladi shunaqa, hamma uyda o'tiribdi. Nimadir qilish kerak. Zo'r chiqish kerak edi-ku. Keyin pul topish kerak, uyda hali ham urush. Alisher Uzoqov keldi. Uyga Alisher ketaveryapti. Uyimga kelsam deydi, ikkita bolam deydi, bitta qizil kapshonka deb bolani ko'rib o'tiribdi deydi.
xotinim ham deydi, onam ham deydi. Ko'chaga chiqsam deydi, o'rtoqlarim ko'rib o'tiribdi. Keyin men ham ko'rdim, qarasam bu shogirdim ekan o'zimmi dedilar. Keyin chaqiryaptilar meni oldilariga. Men shokda. Alisher Uzoqov menga darakdan yozdi. Alisher Uzoqov menga nomerimni so'radi. Shokda telefon qo'yaptilar. Ke dedi. Borsam Adiz Rajabov o'tiribdi xonada. Bobur Yo'ldoshov o'tiribdi xonada. Tanishinglar, shogirdim mana dedi. Mar. Bo'lishi mumkin emas. Alisher Uzoqov, chunki Alisher Uzoqov zo'rtiva paytida, zo'rtivada ishlayotgan paytlarida men borganman oldilariga. Hech kimga shogirdi demagan. Ha, anuni qil, mamuni qil deb juda qo'pol gaplashganlar, shogirdim demaganlar. Bir paytda shogirdim dedilar. Ye dedim. Keyin ularni ular maqtashdi meni. Keyin maslahatlar berishdi ijod haqida. Keyin ketishdi ular. Keyin menga qaradilarda xursand bo'ldim dedilar. Soyanda qolmaganingdan xursandman dedilar. Masalan, Alisher Uzoqov, Lil Xurramov deyishmayapti. To есть sen bitta bo'lding dedilar. Soyam bo'lmading, ya'ni men qilgan ishlarni qilmading, yaxshi dedilar. Men bundan faxrlanaman. Bos gazini dedi, maslahatlarni berdi, proyektlarni aytdi. Men jim eshitayapman o'sha daqiqada. Alisher aka dedim. Ha dedi. Ahvol og'ir dedim. Onam Koreyada dedim. Podvalda yashayaptilar dedim. Kichkinagina xonacha. 10 kvadrat metr chiqsa kerak. Uning ichida hojatxona bor, uning ichida vanna bor, uning ichida ovqat yeysiz, uning ichida uxlaysiz. Podvalda, zax joyda. Men ketishim kerak boshqa davlatga. Shunaqa qiz bilan tanishdim, lekin u qizni men yoqtirmayman. Hozir urushyapmiz. Mayli, u qiz meni pul to'lab olib ketyapti. Mayli, foydalanib o'tdi ishlik. Keyin u qizga men u pul ketqizga xarajatini to'lab beraman. Qarochi, bu yog'i romantika, menda qaba yotibdi. Alisher aka shokda. O'ylab ko'rdi. Ketmadi. Ketishim kerak. Onam qiyin ahvolda dedim. Chunki onam 1 kilo olma oladilar. 1 kilo olmani bir hafta yarimtadan har kuni yedi. Ovqat yemaydi. Ishxona abetda tex anaqa guruch beradi. Faqat suv bilan o'shani yedi. Uyga borib kechqurun faqat olma yeb uxlaydi. Bir hafta shunaqa. Har kuni uni 6 oy 7 oy shunaqa yeb ishlaganlar. Alisher akaga bu vaziyatni tushuntirdim men. Alisher aka o'ylab ko'rdi. Ikkinchi kun yana chaqirdi, yana o'ylab ko'rdi. O'sha ensalari qotyapti. Uchinchi kuni telefonda gaplashyapman o'sha qiz bilan. Ko'chadaman, supermarket turibdi to'g'rimda. Gaplashdim. A, shunaqa chisloda u menga o'rgatyapti. Posolstvoga kirsa qanaqa gaplashsa. Okay, telefon o'chirildi. Bundoq qarasam Alisher aka kassada turib solyapti sumkalarni. Yugurib kirdim. Yaxshimisiz ustozsan? Dedilar. 3 kun oldin faxrlanayotgan odam 3 kundan keyin qovatdi. Menga bu udar bo'ldi. Men aytdim, yaxshi ham ketayotgan ekanman dedim. O'zi bilardim, artistlar o'zgaruvchan bo'lishini duoma ichimda. Olma bilan dedilar, sumkalarni. Nima deb olma sumkalarni bagajga qo'y dedilar. Mashinaga o'tiribdilar. Dedimda, yugurdakmanmi dedimda, qo'yibman bagajga qars etib yopdimda. Borbom oynalarga mayli charchamang desam shunaqa haydadilar-da orqa bilan shunaqa to'xtadi. Bayaqqa edi. Oynani shu labbay aytsam. Xo'sh Amerikaga ketding deylik dedi. 5 yil ishlaysan anaqa bo'libmi dedi. Pitsachi bo'libmi dedi. Agar ketadigan bo'lsang bola dedi. Mani oldimga ustoz deb ko'rma, kelma dedi. Men bilaman dedi. Pul topasan 5 yildan keyin pul topganingdan keyin oldimga kelasan ustoz, mana meni pulim bor, endi men mashhur bo'lsam bo'ladi dedi. Mani oldim gunoh qilib kelmadi. Lekin dedi, onangga tushuntir, kerak bo'lsa o'zim tushuntiraman dedi. Bir yil sabr qil dedi. Bir yildan keyin shunaqa mashhur odam bo'lasan, onangni ham olib kelib, uy olib berasan, mashina olasan, hamma narsani qilasan. Shuna ko'ziga qaradim. Bu odam bekorga aytmayapti bu gapni dedim. Uyga kirdim. Anu qizga men urush sazdavat qildim. Yo'q narsani sazdavat qilib berdim u qizga. U qiz bilan telefonda urushyapmiz. Yozyapmiz. Urush bo'lish kerak. Ora uzilish shart bugun. Men qolishim shart O'zbekistonda. Ha, urush bo'ldi. Blokka chiqdim hamma joydan. Bo'ldi. Men uni yuragimdan chiqazdim. Qolishim kerak. Hozir sizni ko'rayotgan bo'lsa, salom.
Uni yigiti bor adashmasam. Haqiqatni biladim. Shunaqa ham gaplar bo'lganini qayerdir aytganmisiz buni? Yo'q, sizlarga aytmayman. To'g'risi, o'rtoqlarimga aytib berganman. Qachondir haqiqat chiqishi kerak-ku. Sizga salom. Sizga salom. Mobodo ko'rayotgan bo'lsang, ism Afruza edi. Afruza edi ismi. İ u bilan oran xafa bo'lmang. Afruza yaxshilikka uni qarang qanday inson bo'lib ketdi. Zo'r bo'ldi, siz zo'r bo'ldingiz. U ham Amerikada puli ko'p, zo'r bitta bola bilan gaplashyapti. Mamcha turmush qurib ketdi bo'ldi, farzandi ham bor menimcha. Bilmadim. Hamma narsani bilasiz. Endi kuzatib yuribsiz. Qani nima qilayotgan ekan Afruza? Yo, to'g'risini aytsam, opam bilan u oldindan gaplashib turishadi. Opacham bilan dugonadek bo'lib ketishganda. İ endi ikkinchi qattiq vaziyat. Bu bilan orani uzgandan keyin uydagilar bilan bu narsani hal qilish kerak. Chunki onam u qiz bilan ham gaplashgan edi. Rahmat qizim, men Toshkentga qaytamanmi? Voy, zo'r bo'lar ekan deb anaqa qiyinchiliklardan yig'lavotdilar-da. Endi ularga ketishim kerak-ku, Amerikaga ketmayapman, qoldim. Telefon qildim, qoldim dedim. Bilardim dedilar. Ketmasligimni dedilar. Shuning uchun yangi ish topib, o'sha yangi ishda ishlayapman dedilar. Bo'ldi dedim, bilar ekansiz dedim, qolaman. Miyana ham mashg'ul bo'laman dedim. Ko'ramiz dedilar. Bo'ldi. Bilasizmi, meni uydagilarim nima deb o'ylashgan? Imenna onam Koreyada turib o'ylaganlarki, qandaydir bir syomochni plashatkada kamera ortidagi qanaqadir bir odam bo'lsa kerak deganlar. Bo'ldi. Kelsalar bir payti. O'zlari aytgan bilirsiz. Ha, ko'chaga chiqsam dedilar. Hamma rasmga tushyapti bolam. Onam men bilan ko'chaga chiqishga uyaladilar hozir ham. Yuring, ovqatlanamiz desam qib chiqadilar. Chiqqandan keyin restoranda o'tirsam. Qib o'tiradilar. Ana ovqatchi mamnaqa yish kerak ular. Qilib suzilib yedilar. U suzilgan ayol emas ular. Oy, nima bo'lib qizim? Hamma qaragan ko'zi uyib oladigan qarashini burun joyim g'alatami dedilar-da. Ko'chaga chiqqandan keyin rumolimni arzonini taqibmanda shuning uchun shunaqa qarachayapti dedilar. Yo'q, ona, ol, siz bitta zvezdan tug'ib qo'ygansiz. O'shaning uchun shunaqa qarashyapti desam, yo'q dedilar. Anu, mana shunaqa ayol. Tan olgilari kelmaydi. Tan oladilar. Uyaladilar lekin. O'zimga o'xshaydi, men onamga o'xshayman. Onam ham uyalchangdi. Uyalib ketadilar. Lekin povodni berish yo'q odamlarni oldida. Turaveramiz ikkalamiz ham. Albatta, to'g'ri. Kulish kerak bo'lsa kulamiz. O'zimizni undan zo'r qilib ko'rsatsak ko'rsatamiz, lekin past qilib ko'rsatmaymiz ona bola. Ketgandan keyin chindina, ishdina mashina qilib bo'ladi ona bola. Ha, mashinaqamiz. Biz ona bola shunaqamiz. Shu shunaqa bo'lib ko'tarildik, lekin hozir men kulgiga yoyib etdim, lekin bu vaziyat ham juda qiyin vaziyat bo'lgan. Onam qarang, men Ujilil Xuramov bu bo'ldim de. Uji meni odamlar taniyapti, taksistlar taniyapti, taksiga chiqsam ko'chadagi odamlar taniyapti. A onam esa podvalda yashayapti bu vaziyatda. Har kun kechqurun 12 birda uyga boraman, video zvonokda gaplashaman. Onam Koreyada, mana Toshkentda bilasizmi, ustalar bitta joyda to'planishib olishadi, mashina kelsa yog'ilib ketadi. Xuddi shunaqa Koreyada ishlagan. Avtobus keladi, avtobusga qarab yog'iladi ayollar ishlash uchun zavodda. O'shani men ko'rib turardim. I to'rgacha gaplashardim, uxlardim. I soat 8-9 da yana turib, yana videolar, TikToklar olishni boshlardim. Ko'chada kulib yurardim. Televizionalarga ham chaqirishardi, kulib yurardim. Xuddiki menda hamma narsa zo'r. Mana ko'rayotgan qizlar yoki bolalar bo'lsa, o'sha davrdagi peredachalarni ko'rishsin. Yoki xuddiki meni uyim bor. Xuddiki men boy oilani farzandidek ko'rsatganman o'zimni. Lekin cho'ntakda kameram bo'lmagan. Buni qachon tan olgansiz? Aslida hech narsangiz yo'qligini. Bir yil oldim. Uy, mashina pul bo'lgandan keyin oldi yo'q deb tan olganman-da. Ungacha yo'q. Ungacha yo'q. Bilasizmi nimaga? Shu narsani o'zi ham odamga kuch berar ekan. Chunki meni Muyassarapa degan o'qituvchim borlar, yoshlari 65 ta bo'lsa kerak. O'zingni cho'ntagingda degan, 1000 dollar puling bordek abetda yurgin degan. 2000 so'm puling bo'lsa ham degan. Nimaga ustoz? Sen shu pulni sen chaqirasan o'zingga degan.
Tushunyapsizmi? Men nafaqat u o'qituvchimni gapida, men kichkinaligimdan o'zimni mashhur insonday tutardim. Naushniklarni eshitib yurardim-da, maktabga peshkom borardim, xuddi qo'shiqlarni eshitsam, kliplarga, kinolarga tushayotgandek o'zimni tasavvur qilib, ko'chada yursam-da qilib qarab bo'ladi-yu, shu yoshlikda shunaqa qilib yurardim-da, xuddi kliplarda tushayotgandek o'zimni shunaqa tutardim. E shu narsani xuddiki butun osmon meni eshitgandek-da, koinot eshitgandek-da meni dardlarim, harakatlarimni ularni hammasi shunga yordam bergan, erishishim uchun Allohga tezroq yetkazishgan meni gaplarimni deb o'ylayman men. Bu narsa o'xshaydi. Ishoning, o'xshaydi. Men bunga 100% ishonaman, prem 100% ishonaman. Yetti uxlab tushimga kirmagan. O'tgan kuni men Amir opa, opam, onam bilan o'tirib gaplashamiz. 2 kun oldin Munisa Rizayeva menga like bosishini prosta tak orzu qilardim. Hozir men Munisa Rizayeva bilan o'rtoqman. U bilan kontentlar olamiz. Uni klipiga chiqdim, u menga podpisim. Lekin o'sha paytda men orzu qilardim. Bo'ladi deb. Ishonardim. Ishonardim. Inamarka mashina haydashga ishonardim. Mashhur inson bo'lib ketishimga ishonardim. Qimmat kiyimlar kiyishimga ishonardim. Ishonar edim va o'zimga o'zim ham qarab etardim. Qila olasan sen, uddalay olasan. Sabr qil. Yig'lagim kelsa, o'sha oxirgi paytlar etadigan bo'ldim. Ozod yig'lama hozir. Hozir emas. Qaysidir 2-3 oydan keyin men o'zim og'zimni ochaman, sen chiqasan. Yig'lasan, yana qaytib kirasan, xo'pmi deyman. Bo'ldi. Shunaqa. Qanaqadir tup bo'yicha, qanaqadir tup bo'yicha emas, hammasi joyida. Anu tashqaridan xuddi kim dek ko'rinishi mumkin, lekin men siz hozir 100% tushunyapsiz. Tushunyapman. Men shunaqa odamman, shunaqa qilaman. Ishonaman, mana bu masalani ham ishonaman. Masalan, mendan qo'shiqcha chiqmaydi dedi. Qo'shig'ing hit bo'lmaydi dedi. Shuncha pul sarflading dedi. O'zingni ijodingda ketur dedi. Yo'q. Qildimmi? Demak bo'ladi. Qo'shig'im ishonasizmi Amir opa? 3 oy promotori 900 mingta bo'ldi, lekin klipga 25 ming dollar pul ketgan. Klipni ko'rsangiz, shunaqa ujasni klip endi shuncha pul ketganga o'xshamaydi de. Bizni uxlatishganda. Meni hayotimdagi eng yoqimsiz klipim mana shu. Lekin qo'shiq qizim, siz bechora mandarin. Yuragimni shu mandarin singari maydalading, shunga shuncha pul ketgan. Lekin qo'shiq zo'r. 9 ming promotor bo'ldi. Men aytdim, bo'ladi promotor dedim. Baribir oxirigacha yetkazdim men harakatni. Hozir promotor 12 million. Qanday qildingiz? Challenge'lar qildim, qo'shig'imni ko'proq reklama qildim. Podpishklarimga aytdim, bu mening birinchi ijodim, nima uchun sizlar podpishka qilmayapsizlar dedim. Qilinglar podpishka dedim. 12 million bo'ldi promotor YouTube'da. Maqsadingizga erishdim. Erishdim. Hamma hozir so'rayapti, qachon qo'shiq aytishimni, ishonasizmi yo'qmi? Armiyadan yaqinda akam o'rtog'i keldi. Armiyada soldatlar ertalab turib ko'chada badan tarbiya qilishadi, yugurishadi-ku. Armiyada kolonkalar bor. O'sha kolonkalarda o'zbek taronalari yangraydi. Etda masalan, mashhur insonlarning taronasi 1-2 marta bir kunda yangrasa, meniki 10-15 marta yangrar ekan mana shu qo'shig'im. Mandarin. Yotlab oldik o'sha deydi bu qo'shiq deyapti. Armiyada yana bir hafta oldin shu narsani eshitdim. Akangiz va opangizning bugungi kunda sizga munosabati nima bo'ldi? Juda ham zo'r. Xo'sh, juda ham yaxshi hozirgi kunda munosabatlari. Hozir ham gap talashib turamiz. Kattalardek menga munosabat qilishadi, kattalardek gaplashishadi. Hurmat qilishyapti. Hurmat qilishadi. Men ham ularni hurmat qilaman. Onam yaxshi gaplashadilar, motivatsiya beradilar onam. Akam motivatsiya beradilar, opam motivatsiya beradilar. Hozir hammasi zo'r, hammasi yaxshi. Demak, mana sizga yana bitta narsani aytib o'taman. Butun hayotingiz o'zgarib ketish uchun siz nimanidir yoshlikdan orzu qildingiz-a, o'sha orzu amalga oshsa siz zo'r bo'lib ketasiz, idealni bo'ladi hayotingiz. Demak, siz nimadandir voz kechishingiz kerak. U narsani o'zingiz bilib, bilmay niyat qilasiz-da. U narsani amalga oshganida o'zingiz nimadan voz kechganingizni keyin tushunib yetasiz. Oilam baxtli yashashi uchun, men zo'r bo'lishim uchun
bir narsalardan voz kechgan ekanmanmi. Va mana hozirgi kunda onamga vaqt ajrata olmayman. Onam bilan ko'p gaplasha olmayman. Akam bilan hayotingizda qanaqa orzularingiz bor? Yuring bironta joyda gaplashamiz, bironta joyda ovqatlanamiz deya olmayman. Opamning orzulari qanaqa? To'yida qanaqa ko'ylak kiymoqchi? Ularni o'zi qizlik orzusi qanaqa? Ular bilan gaplasha olmayman. Oilamga mehrim, vaqtimni ajrata olmayman. Chunki bu yoqda ish ko'p. Agar bu yoqdagi ishni kamaytirib men oilamga vaqt ajratsam, kelayotgan pul kamayadi. Agar bu yoqqa ko'proq vaqt ajratsam, oilam baxtli yashaydi. Juda ko'p mas'uliyatni bo'yningizga olmaganmisiz? Olganman. Olganman. Qiynalmayapsizmi shunda? Bilasizmi, boshida qiynaldim. Hattoki psixolog bilan ham gaplashdim. Psixolog ham shu gapni aytdi. Boshingga ko'p mas'uliyat olvormagansan, nima uchun qiynal? Yana seni boshingda nima xohlayapsan yana bu hayotingdan deyapti. Mashhur bo'lding, uy olding, mashina olding, yana nima xohlaysan? Opamga ham biznes qilish, uy qilish, akamga ham uy qilish, biznes qilish deyapman. A ularni o'zini hayoti bor-ku deyapti. Yo'q, men shu narsani xohlayman. Mas'uliyat og'ir. Lekin bilmayman nimagadir xohladim shu narsani. Endi bekorga xohlamayotgandirman, Alloh miyamga soldirdiki shu narsa. Ular hozir nima ish qilishyapti? Opam hozir uyda, opamni men reja qilyapman, shirinlikka o'qitib, kulinariya kurslar ochib berishni, kulinariya zdaniyalari bo'lsin. Opam aytayapti, turmushga chiqaman bu yil deyaptilar. Men aytdim, farqi yo'q. Bu biznes bizda oila uchun qoladi deyapman. Eringiz uyda yashayveras, bu biznes bu uchun biz uchun qoladi. Siz o'qing, o'zingizdan shogirdlar qoldiring deyapman. Opam mayli deyapti. Akamda shaxsiy brendim bor, ya'ni kiyim-kechak Turkiyadan olib kelamiz kiyimlarimizni. O'sha kiyimni do'koni bor. Tekin reklama qizlar, Oybek metroda joylashgan, Yandex'ga 61-1 deb yozsanglar, Lil Store do'konim chiqib keladi desam. Kesta jemile. Zor kiyimli, turretski kiyimli. Narxi ham arzon qimmatmas. Bo'ldi, davom ettiramiz. Yana aytavering. Yo'q, shu. O'sha biznesni akam yuritadilar. U biznesga men investitsiya kiritdim, akamga aytdim. Aka, men biznesmen emasman. Biznesda men o'zimni ko'rmayman. Agar hozir men o'zimni biznesga tiqadigan bo'lsam, ijodim qolib ketadi. Meni biznesim bu meni ijodim dedim. Pul topaylik. Investitsiya kiritaman, o'shani puli dedim, o'zingizga ishlating dedim. Davay dedilar. Qildilar. Bu yoqqa ketadi. O'zlari. Xo'sh, hozir sizda nechta shunda jami biznes bor? Qani bekaning bitta-bitta saningizni 4 yil ichida nimalarga erishdingiz? Sizni mashhur qilgan Lil sizga nimalar berdi? Nechta yo'nalishda bizneslaringiz bor? Hozirgi kunda men o'zimni bekorga aytmadim, ijodimni biznesda bilaman deb. Ya'ni aktyor bo'ldingizmi? Siz faqat aktyorlikdan pul topasiz, reklamalardan pul topasiz. Ya'ni endi tushuntirib berdim-ku, masalan, qo'shiqchilarda alohida qo'shiq aytib pul topadi. I ketdik. Aktyor bo'ldim, bloger bo'ldim, qo'shiq aytishni boshladim. Dizaynerlik ham qilyapmiz, ya'ni alohida o'zimni uslubimdagi kiyimlar o'g'il bolalar uchun ham chiqarishni boshladim. Kim bilan ishlayapsiz? Dilnoz Umurzakova bilan birgalikda. Bu bo'ldi. Kim chizib beryapti uni dizaynni? Birga. Dilnoz Umurzakova bilan birga. Kollaboratsiya. Kollaboratsiya bo'lyapti. Shulardan jami pul topiladi. Undan tashqari yana alohida kiyim do'kondan, do'konni o'zidan sotuvdan u alohida biznes, ya'ni uni kiyimi tayyor kiyimlar, ya'ni qanaqadir brendlarni, Turkiyaning brendlarining kiyimlari, sifatli kiyimlar keladi. Uni puliga aralashasizmi? Yo'q. Magazinning puliga. U sizniki emas. Yo'q. Siz uni shunchaki akangiz uchun ochib berdingiz. Akam uchun. Va u top nech pul topyapti, qanaqa bo'lyapti umuman. Faqat siz reklama bilan yordam berasiz xolos. Aralashmayman. Bu akamning biznesi. Akam zo'r bo'lsa-la menga men baxtliman. Qilib olish kerak. Vaqtida bo'yaptimi? Qilib olish kerak. İkinci biznes, mana bu uy oldim-ku, o'sha uylarni bitganda remont qilib yoki arendaga bermoqchiman yoki da ularni sotib qimmatroqqa. Yana bitta o'shani puliga ikkita uy chiqar yoki uchta uy chiqar bir xonali. Ularni ham remont qilib, ularni ham shu uy olib sotishni ham kelajakda qilmoqchiman, rivojlantirmoqchiman.
Yana bitta planim bor, xudo xohlasa. Shunaqa bo'lsinki, 25 yoshimgacha menda kamida 15 ta uyim bo'lsin. Kamida. Ko'p zo'r bo'lardi, 25 ta 30 ta bo'lsa undan ham zo'r bo'lardi. Sababi 30 ta uyni arendaga bersam, oyiga mana 30 ming dollar pulim bor degan. Ya'ni ular 1000 dollardan to'lashadi oyiga. Xo'p, keyin nima qilasiz shuncha pulni? 30 ming dollar yana bir yangi biznes ochasiz. Yo'q, umuman olganda pulni nima qilasiz? Menda yana bitta yangi maqsad qo'yilgan, Amira. Bo'bo, davay gapir. Yana bitta yangi maqsad. Masalan, qarang. Oldin menda maqsad bor edi. Ya'ni pul topsam, onamga uy olib beraman. Akamni baxtli qilaman, opamni qilaman, uy ol. Ular bo'ldi, alhamdulillah. Endi menda yana bitta maqsad bor. Afrikada men bolalar uchun quduq qurib bermoqchiman. Onamning ismiga, o'zimning ismimga, akamning, opamning ismiga quduqlarni qurib bermoqchiman Afrikada. Maktab qurib bermoqchiman, bolachalar maktabda o'qisin. Uylar qurib bermoqchiman, shunday sharoiti bo'lsin ularni. Masjid qurib bermoqchiman. Nega aynan Afrika, nega uzoq qishloqlar emas o'zimizdagi? Bizada shunaqangi saxovatli boylar ko'p. Bizada qilishyapti. Qilishyapti. Men yana bitta narsani ko'rdim. Mana ularga suv yo'qda, bizda suv bor. Afrikada yashashga uyi yo'q, ular qumda yotadi. Bizda bor. Qarindosh urug'dikida yotsa bo'ladi. Ular qarindosh urug'i bilan uysiz Afrikadagilar. Ularda o'qishga o'qishi yo'q, lekin bu yoqda hatto qaysidir qarindosh urug'i o'qigan, o'shani uyiga borib ham o'qisa bo'ladi. Tushunyapsiz-a? Bizda sharoit bor. Qissa bo'ladi. Yo'q, nimagadir yordam bersangiz, qanaqadir yengil yo'lini tanlashadi-da ular. Men shunaqa o'ylayman. Masalan, yordam bering, uysizman, pulsizman deyshadi. Xo'p, qo'lingizdan nima ish keladi sizga? Etishi mumkin, masalan, men mardikorman deyishi mumkin, yoki de men gaplashishga, menejerlikka ustaman deyishi mumkin, sotuvga ustaman deyishi mumkin. Keling, men sizni o'sha ishga sop qo'yay. İşlay, oylik toping, o'sha oyligingizdan siz ish qiling. Yo'q dedi, siz menga o'sha pulni bersangiz bo'ldi, deydi. Endi qarang, Amira opa, men unga uyo bermay yoki da qanaqadir pul bermay, uni qanaqadir ishga solib qo'yi, ishlasin, yoki da qandaydir joyga ishlab, o'zi pul topib, o'zi qilsin, o'shanda hammasi yaxshi bo'ladi, deb o'ylayman men. Ozod odamni pul buzmasligi uchun nima qilish kerak? Sizni pul buzdimi? Buzgan. Yoki buzayaptimi? Buzgan pul. Onamga nisbatan hurmatsizlik qilgan paytim bo'lgan. Akamni eshitmaganman, o'zimcha opamni eshitmaganman, chunki kichkina bu olib pul topyapman ko'yida. Tipa men Xudoga shukr. Menim bo'lish kerak. Tipa. Shunaqa vaziyat bo'ldi. Hammadan men kattaman. Shunaqa vaziyat bo'ldi. Har bir insonda bo'lar ekan bu pul topishda. Ya'ni pomoshniklaringiz bilan, ya'ni menda bitta men emasman, pomoshniklar ham bor, ishlaydigan odamlar bor. Ularga ham qo'pol gapirishni boshladim. Keyin o'tirib o'yladim. Menga qaradim, oynaga qarab, "Sen kimsan?" dedim. "Sen kim bo'psan-ki?" dedim. "Oilangga dedim, bunaqa gapirishga" dedim. Oynaga qarab aytaman. "Sen kim bo'psan-ki?" dedim. "Maska taqib yurasan ko'chada" dedim. Oy, meni hech kim tanimasin, takoy. Oy, ana kafega kirmayman, eti juda ham ko'p odamlar o'tiribdi, meni tanib qara. Kimsan o'zi menga qara dedim. Kim? Prosta izdiba, kulyapman de ustimdan. E, mashinamni qo'ydim ko'chaga. Kalitni uyga tashladim. 5 kun yurdim ko'chada. Metroga tushdim, avtobusga tushdim. Yoshligimdagi bo'lgan o'rtoqlarim bilan uchrashdim. Mahallamga bordim, o'sha tapchikada arzon 30 minglik, 10 minglik shortiklar kiyib yurgan paytlarimdagi mahallalarda yurdim, qaradim. O'sha nafasni his qildim. Yig'ladim. Keyin Xudoga qaradim, meni kechir dedim. O'zimga keldim dedim-da, keyin yana o'zimni o'nglab oldim. Shunaqa qilish kerak. Ozod, yomon ko'raman bu savolni berishni aslida, lekin sizdan so'ramoqchiman. Garchi bu bugungi kunda ko'pchilikka qiziq. Bir oyda necha pul topasiz? Nimaga buni so'rayapman? Toki sizga sizni hozir chetdan kuzatgan odam hayratda qolishi mumkin, ya'ni Ozod o'tgan yilgacha uyi bo'lmagan ekan.
Çünkü ben hazır misal için şok demendi bu gap izden. Çünkü ettiyiz ki, ötken yılı dekabr, yani bana 5 ay aldın, 4 ay aldın. Yenge yıl siyomkasıyla çalışkanımız biz. Ha, 4 ay aldın, dekabrda siz hazır ettiniz ki, ben arendada yaşayacağım. Mesela misal için, ben öyle geldim, siz uca Allah kaçın uyuyup verdiniz, hamma kabı, yani uca bizde hatta ki azoda, başkalar, hamma uyge, onasıge uy soğuk kılgenini kursatacak mı? Karın, bende buldu, yani uy videosu buldu, uyuyup verdim, kan da buldu, yani yarım... Naçalini sunmasını toladım diye uyu verdim. O uyu 2022 yılı bitiş kere gidi. Aha. 2025 yılı biter dedi bize. Kim bize pulumuzdan kaytarıp aldık, yine uysuz kaldık. Köpçülü geçişim ki uysa o. Kılıdık o videolar kılıptı. Şuna kabul dedi. Şimdi neç pul topuşka kele diyen bu sek. Nasibe harhıl. Ma etmoqchi emasman, ma summamni aytkim kelmayapti yoki bir nima deb bu savolga javob berish o'zimga ham yoqmaydi, lekin men bir narsani aytishim mumkin, o'sha odamlar ko'rish, meni ko'rishdan, siz ham o'sha aytib beryapman, nechta uy bor, nechta bizneslar bor, oyiga o'sha yetarlicha daromadimiz bor. Mana ortib ham qoladi, kerak qilsa yig'ilib ham turadi biznes, ya'ni kelajak pulingizni kim to'playapti? Ona. Onangizga olib kelasiz. Topgan pulimni onamga olib kelaman. Bilasizmi nimaga? Onaga berilgan pul ertaga yana ko'payadi. Aynan o'g'il bolani puli, qiz bolaniki emas, ishoning gapimga. Onangizga 1000 so'm berdingizmi? Ertasi kuni 2000 so'm bo'ladi. Chunki ona duo qilar ekan. U barakali ekan, ishoning mana shuncha yildan beri uysiz bo'ldik, lekin pulimiz barakali bo'pti. Kiygan kiyimim, bormagan davlatim qolmadi. Uysiz bo'lsam ham, onam ham kiymagan kiyimlari, yemagan ovqatlari, bormagan davlatlari qolmadi. Opam, akam barakali bo'ldi hamma narsa, chunki onamda turgan pul. Onamda turgan pul, onamga olib kelib beraman. Kunlik ishlatadigan pulimni ham onamga olib kelaman. Ona menimcha bering deb. Ana kuni shuncha olding, shu pulni shuncha kunga ketkizyapsanmi deydilar. Keyin men ha, to'g'ri deyman-da, pulimni eplab, o'ylab ishlatishni boshlayman. Menda vaziyat bo'lgan shunaqa pul, ya'ni olgan pulimni yarmini onamga beraman, yarmini o'zimga olib qolaman. Uni ishlatadiganimni ham, ishchilarimni oyligini ham, ovqat hamma narsani o'zimga olib qolaman. Alohida turadi. Bu bor sizda haligacha. Oldin shunaqa edi. Oldin shunaqa edi. Uje u anaqa. Uje sizda tipi har kun to'y bor, 800 dollardan to'yga chiqasiz, kuniga 5000 dollar pul topasiz. Xuddi shunaqa puliz bor deb tarsillatib ishlatib tashlaysiz. Unaqa momentda. Uje o'sha momentda men o'zligimni yo'qotgan edim-da, kichkina bo'lib. A hozir pul beraman, faqat aytaman, ona, mana bu pulimni olib qo'ying. Men mana shu chisloda, mana shu oyda ketmoqchiman, bir oyga boshqa davlatga. Çünkü ben keçişim şart. Bir yılda bir madde bir ay keçişim şart. Telefonlar uçuruladı, üydekiler bilen bir ay gəpləşilmiydi, ortaqlar bilen gəpləşilmiydi. Başka devlette, uşa hayatta, uşa ortaqlar bilen mazza qilib yangi energiyalar bilen tolib yaşab, ki yana qaytib kelaman. Mazza qilishingiz uchun, yangi energiyaga to'lishingiz uchun nima qilishingiz kerak, necha pul sarflashingiz kerak? Amerika, masalan, arzon davlat emasdi. 20-25 ming. 20-25 ming ketdi. Bir oyga. Bir oyga, chunki men kiyim kiyishni yaxshi ko'raman. Ya'ni yangi kiyimlar, yangi sumkalar, soatlar, hamma narsalarni olish yaxshi ko'raman, chiqaman. Uni o'ziga taxmin ketadi juda ham ko'p pul. Oxirgi marta o'ziga sotib olgan eng qimmat narsangiz nima? Ruxsat berdingiz o'zingizga. O'zimga vijdon azobisiz. Yo, ha, men har doim shunaqa. Har doim masalan yutuqqa erishaman, ha? Esizgina demasdan. Yo, yutuqqa erishaman. Yutuqqa erishsam, o'zimga qimmat narsa olaman-da, qimmat narsa olayotgan paytimda qarayman-da o'sha qimmatni. Sen shu narsaga arziysan. Malajiz. A boshqa kim arziydi bu narsaga? Masalan kimdirlardir o'sha ko'p pul topadi-da, o'sha qimmat oyoq kiyim, qimmat shim olishga ham erinishadi. Jinnimisan deydi, shuncha qimmat narsaga men hozir olamanmi deydi. Iye, kim uchun sen siqilib, yig'lab, o'lib, pishib, terlab ishlayapsan? Kim uchun? O'zingni topayotgan pulingdan kelib chiqib qimmat narsa ol. Tasavvur qiling mana. Mana 21 yoshman. Meni onam maqtamaydi. Mani onam erkalamaydi, jonim asalim, siz zo'r pul topyapsiz, keling navbatcham o'tiring deb erkalab o'tirmaydi. Siz zo'rsiz deb opam erkalamaydi, o'rtog'im erkalamaydi. A bular erkalamasa, siz qayerdan motivatsiyani olasiz?
O'zingiz erkalabmi? A o'zingiz erkalab qanaqa olasiz? Narsalar sovg'a qilibmi zo'r-zo'rlarini? A u zo'r-zo'r narsalarni kiyganda, olganda, demak siz o'sha narsa siznikiligini bilgandan keyin, demak siz undan zo'riga ham arzishingizni his qilasizmi? E undan-da zo'r ishlashni boshlaysiz. Masalan, yaqinda Dubayga bordim. Dubayda 4 kun bo'ldik. 4 kunda $5,000 faqat kiyimga ketdi. Bitta do'konga kirib, trikoni o'zini, mana triko shimanmas, triko, chiroyli triko ekan, oldim. Bitta oyoq kiyim oldim. Kassaga bordim. Nech bo'ldi? $1,075 dedim. Dedim ichimda o'ylayapman. Birinchi, ikkinchi ozod gapiryapti. Sen garangmisan deyapti. $1,075 to'ppoy triko ham oladimi deyapti oyoq kiyim bilan. Keta ahvolini qara deyapman. U keta. Tufli ham emas, ham tufli bo'lsa ham mayli edi. Takor restoranlarga kiyib borsangiz bo'ladi. U kundalik kiyadigan oyoq kiyim. To'ppoy 2 oydan keyin u krossovka bo'l dabdalasi chiqib ketadi. Kundalik krossovka deyapti ichimdagi. Keyin boshqa ozod gapiryapti. Arziydi, ol deyapti. Sen arziysan. Loyiqsan. Loyiqsan shu narsaga. Kim uchun ishlayapsan unda dedim. Olaman. I'm by. Ber dedim. Saladim. Olib ketdim. Maza qildim. Hozirgacha maza qilaman. Kiyaman-ku. Verini bo'laman dedi-ku. Yana bo'ladi. Undan zo'ri bo'ladi. Bu narsalarni men maqtanmayapman. Ko'rib o'ylamang. Yo'q, yo'q, hech kim unaqa o'ylamaydi. Men sizni hozir absolyutno tabiiy va to'g'ri tushunaman. Ayt, bilasizmi, bir xillar noto'g'ri tushunadi. Qanaqa tushunsa bu uning muammosi. Siz umuman olganda keling, mana shu savolga ham javob bering. Ko'p o'zingizni oqlab turasizmi? Bo'ladi-yu, nimadir qilsangiz agar o'zingizni oqlashga harakat qilasizmi? Oyingiz oldida o'zingizni o'rni oldingizda tam opangizni yoki tam hattoki podpishiklaringizni oldida o'zingizni oqlashga harakat qilasizmi? To'g'risini aytsam, hozirgi kunda shuni yo'qotmoqchiman. Qilaman lekin. Yoqmayapti. Agarda o'zingizni oqlasangizchi, boshqa odamni hayotida yashaydigan bo'lib qolar ekansiz. Ya'ni u sizga qarab tasavvur qiling, Amir opa, siz mana radnoy opamsiz yoki de yaqin opachamsiz-da. O'tiribmiz-da, men nimadir biznes boshlayapman-da, siz yo'q bo'lmaydi deyapsiz yoki de qimmat mana shu oyoq kiyim bilan trikoni deylik. Oldim-da o'sha narsani. Siz aytyapsiz, nimaga aytyapsiz? Men o'zimni oqlashni boshlayapman. Bu degani men sizning hayotingizda yashayapman degani. O'sha mening keyingi ishim o'xshamaydi. Nima ishing bor? Oldim. To'g'ri. Men bundan maza qilyapman. Men bundan rohatlanaman. Men nima uchun ishlayapman? Pul o'zini vazifasini bajaryapti. Pul ketishi kerak. U yig'ilishi kerak emas. Vazifasi uni ketish. Odamlar qilib ko'rsatdi. Tasavvur qiling, mana 1 million oyligim bor. 1 million so'mga oylik olaman. Boring, bozorga chiqing. 350 ming so'mlik yoki 450 ming so'mlik krossovka oling. Yeting. Men arziyman. Bilsin. Kiyib yursin. Yirtilgunigacha kiysin, mazza qilib. O'ziga bu energiya oladi. Va ko'proq pul topadi va undan, demak 450 minglik oldimi? Demak keyingisida 900 minglik oyoq kiyim ola oladi. Demak 900 minglik oyoq kiyim oldim, undan keyingisi 1 million 800 ming. Ana sizga omadli insonlarning siri. Bu ozodning siri aslida. Menimcha omadli insonlarning siridan ham ko'ra Xurramovning siri bu. Yaqinda, mana yaqindagi narsa mana kecha bo'ldi. Mashinam 63 ming. Men nimagadir? Nima mashinangiz markasi? Hyundai Santa Fe. Buni siz maslahat bergansiz Hyundai olishni. Hyundai Santa Fe emas edi. Anonis edi. Santa edi. Santa edi. Hozir Hyundai Santa Fe oldim. Hyundai'dan boshqasi nimagadir yoqmayapti. Agar Hyundai'dan dahshat bo'lish kerak edi endi boshqa mashina olishim uchun. Boshqa mashina olgim kelib qoldi. Anaqa salonga kirdim. Ina markalarni saloniga yana. Bir cho'ntakda xemeram yo'q. Kirdim lekin. Qaradim Mercedes Benzlarni ko'ryapman. Pul yo'q unga, lekin ko'ryapman. Olmoqchiman. Realni olmoqchiman. Ko'rdimda $85,000 bittasi turgan ekan, lekin uncha pul yo'q hozirgi daqiqada. Olmoqchiman, lekin kirdimda yo'q, yoqmadi dedim. O'tirdim, o'tirib ko'ryapman mashinaga. Tashqaridan zo'r, o'tirib ko'rib yoqmadi menga nimagadir. Kimdo aylandik deb bittasi turgan ekan.
kuk rengde, o rengimce dahşat kukte, çün vasmin mirs. Orkadaki lampalar. Ha, kum kukte rengde. On oşanı korsat, oşanı oşu lampalar. Bana, bana şu rengdeki kum kuk, iç içe mamlık rengde onun. Kaymak rengi, Mercedes Benz. Ooo, ne çukur. 150 bin dolar. 150 bin dolar tasavvur kuvasma. Ma, oturdum içige, oynanı çürdüm. İblasım onun içinde oturduğumda ne ben öyledim. Öylemedim işte, Azad sana 150 bin dolar pulun yok ki. Azad, buna kıymet maşinini Uzbekistan'da haydab yürüyün. Yamalarda tars tartlars kılıp düşüp yürüyün. Mabada kimdir kırvasa bunu münce palan pulge tuğurlaşın. Ya ki kimdir uğruvasa ben münce tuğurlaşın. Degen narsani öylemedim. Tabii hal adamlar şunu öyleydi fakat. Oturdum da, yaraştım eken dedim. Kanishni yarashadi shunaqa mashina bo'ladi dedim. Nima qilamiz? Olamiz dedim. Chiqdim. Qaradimda olamiz dedim. Faqat dedim hozir emas dedim. Mana shu yilni oxirida dedim, olmasam bo'lmaydi. Agar shu yilni oxirida ola olmasam, keyingi yilda bahorda men mana shu mashinani olishim shart. Shart. Agar men ololmasam shu mashinani nima bo'ladi? Yutqizaman men. Hayot mendan yutib chiqadi. Hozir men hayot bilan spor o'ynadim. Hayotga qarab aytdim, men olaman dedim. Hayot ola olmaysan deyapti. Olaman. Men yutib chiqishim kerak. Hayotga qarab. Sendan ham ustuni bor tepadagi deb aytishim kerak. Men olishim shart o'sha mashinani. O'rtog'im bilan bordim, o'rtog'im aytdi, qo'ysang-chi, uni puliga sen biznes qilishing kerak, unaqa qilishing kerak. Yo'q, demak men shuncha pulga mashina olyapmanmi? Demak meni jamg'armamda ham pulim bo'ladi biznes qilish uchun. Mana shu hayot bilan sportlar ko'p sportlashasiz ko'p. Mana shu hayotni qanaqa tasavvur qilasiz? Alloh men uchun u ko'rinmas va eng kuchli zot. Uni ko'ra olmayman. Lekin u bilan gaplasha olaman. Hayot bu men uchun odamlar. Odamlar hayotni yaratib olgan. Odamlar qonunlarini chiqazib olgan. Odamlar o'ziga yaratib olgan ofislar, odamlar yaratib olgan o'sha ofisni joylarini odamlar yaratib olgan. Odamlar yaratib olgan hayotni. Yo'l qonun qoidasini hayot o'zimizga yo'l qonun qoidani kim yaratgan? Davlat yoki o'sha davlat va o'sha davlatda ishlaydigan bir inson yaratgan. Demak, hayot qonuni to'g'ri haydashing kerak. Odamlar bilan kimdir kiydirib ketsa yoki kimdir nimadir qilib ketsa, u bilan boshqacha gaplashish kerak. Nimaga? Chunki bu hayot qonuni. Men odamlarda bo'layman hayot. Bu qiziq hozir gap bo'ldi chunki men ham o'ylab ko'rishim kerak ekan. Men shunaqa deb o'ylayman. Bu haqida. Men odamlarni hayot deb o'ylayman. Bunday qara o'ylab qarasangiz, tasavvur qiling, odamlar yo'q hayotda, bitta sizsiz. Hech kim yo'q hayotda, bitta sizsiz. Hayot qan? Nafas olayapsiz. Xo'p, bunga hayotga rahmat aytmaysiz-ku. Xudoga shukr deysiz nafas olayotganingiz uchun. Yashayotganingiz uchun xudoga shukr deysiz. Dünyada tasavvurun hiç kim yok, işsiz. Hayat hem yok. Demek adamlar koşuluşu başlasın, o şu hayat izge, hayat yaşayışı başlaydı sizde. Tuğuluşu başlaydı, yenge mamalar, yenge insanlar, yenge energiyalar almışışı başlaydı hayat. Uzu hayat tuğuladı sizde. Şuna kadar bulayım. Hayat ingizde bugünkü kunda, atrof ingizde, yaqin do'stlar? Yo'q, xudodan tashqari boshqa hech kim qolmadi. Yaqin do'stim yo'q. Ularga gapira olmayman. O'zim bilan o'zim gaplashaman yoki xudoga gapiraman. Yaqin do'stim qolmadi. Umuman yo'q. Lekin bo'lishini xohlardim. Bo'lsa, bilasizmi? Ko'pchilik aytishadi. Do'sti bor insonlarga do'stga ishonmayman, unaqa bunaqa, ilida sevgisi bor insonlarga meni sevganim yo'q deb siqiladi. Ili puli bor insonlarga meni pulim yo'q deb siqiladi. Ne mesela? Mana uni puli bor, qara, meni pulim yo'q deb siqiladi. Yo'q, unaqa qilmang. Siz Allohga tuzgan rejasiga qarshi boryapsiz. Siz eting.
Onu peşanası yarqaragan ekan, xudo beribdi. Mani peşanam hali yarqaramabdi, xudo bermabdi. Beradi menga, desin. Mandan ko'pini beradi unga. Men shuni tushunib yetdim. Birov uchun xursand bo'lishni o'rganganmisiz? Ha. Birov uchun men vobshe xursand bo'laman. Masalan, mani yordamchilarim qanaqadir joydan katta bir proyektdan pulli ish topsin, men xursandman. İçingizde ozgina ham hasad bo'lmaydimi? Hech qachon yo'q hasad. Hech qachon. Mana shu kunimgacha hasadim bo'lmagan. Hech qachon. Dasturxon turibdi, tepada Alloh ham turibdi. Qalbim toza. Agar qalbimda kirim bo'lsa, bilasizmi? Qalb bu Allohning taxti. Agar da sizni qalbingiz toza bo'lmasin, Alloh u taxtga kelib umuman o'tirmaydi. Masalan deylik, bo'ladi shunaqa narsalar, shu biznesda bo'ladi. Masalan, mana bu bloger kattaroq kontrakt oldi. Masalan deylik, menga qaysidir kompaniyadan katta kontraktli summalik pul chiqdi. Unga mana qabul qilishmadi, boshqa blogerlik qabul qilishdi. Mani bittagina javobim shu. Eh, mazza qildi. Chunki juda yaxshi summa oladi etdan mehnati uchun. Yaxshi pul oladi. U pulni uyiga ishlatadi, o'zini maqsadlariga ishlatadi. Menga ham nasib qilsin deyman. Zo'r bo'ldi deyman. Masalan, reklamalarim kam bo'lib qolsa, boshqa blogerda reklamasi ko'p bo'lsa, qora reklamasi ko'p ekan uni qanaqa qilib u shu darajaga erishdi? Biz ham erisha olmaymizmi? Shu darajani ustida ishlaylik deyman. Hasad yo'q. Lekin menga nisbatan bor. Bilasizmi qanaqa hasad? Mana shuni aytmoqchiman. Bu intervyu balkim chiqar, balkim chiqmas. Bitta narsani o'zingizga lichni aytmoqchiman. O'g'il bolalarda menga nisbatan juda kuchli nafrati bor. Aytaymi nimaga? Chunki onalar farzandiga, o'g'il farzandiga meni ko'rsatar ekan anaqa deb. Premier qilib ko'rsatar ekan. Namuna qilib ko'rsatar ekan. Qara shu bolada anaqa bor. Harakat quvvati o'zi, unaqa quvvati, bunaqa quvvati dir ekan-da, har kun meni aytadi-ku, avtomatik o'sha odam meni yomon ko'rib qoladi. Ko'p o'g'il bolalarda shunaqa. Yaxshimi bu? Yaxshi, yomon ko'rsin, lekin meni yomon ko'rib, mendan zo'r bo'lsin. Men sababchi bo'lay o'sha narsaga. Lekin sababchi bo'lay, qarang, sababchi bo'lay. U pul topdi, u nasiba oldi, u baxtli qilyapti. Demak, u kimni deb? Meni deb. Menchi? Allohni deb. Alloh menga uni nasibasini ham qo'shib beraveradi. Qachondir beradi o'zi. Men bunga ishonaman. Qayerdan bu falsafa sizda? Mana shu hayot falsafasi. Hech kimdan. Hech kimdan. İçimden. İçimden gaplashaman. Mana siz bilan gaplashaman. Alisher aka bilan gaplashib qolishim mumkin. Men juda ham yaxshi ko'raman suhbatlashishni. Challariga kelgan xotinlar bor, gaplashib o'tirishadi. Gaplashishni juda ham yaxshi ko'raman. Nimaga? Chunki men o'sha insonni tarbiyasini, aqlini, bilimini, energiyasini hayotga bo'lgan va ishtiyoqini o'g'irlayman o'zimga. O'g'riman. O'g'irlab olaman va o'zimda avtomatikki o'nglab olib, menda shunaqa qobiliyat bor. O'zimga to'g'irlab olaman-da, hisob ketib, fishq qo'shilib ketaveradi. Menda shunaqa. Yaxshi ko'raman har kuni har xil odamlar bilan gaplashish, ulardan olishni o'zimga. Bugungi kungacha siz uchun juda yoqimli suhbatdosh kim bo'lgan? Kimlar bilan suhbatlashishni yaxshi ko'rasiz? Kimdan ko'p narsa o'rganasiz yoki o'rgandingiz? Hozirgi kunda suhbatlashmani ingliz tili o'qituvchim bor. Ular bilan suhbatlashishni yaxshi ko'raman, chunki ularda energiya juda ham kuchli. O'ta kuchli ayol, hijobda, to'y ro'molda, oyoqlari ularni qiyshig'ida. Ular xudodan so'rab, bir tiyin pulsiz operatsiya qilib, yordam keldi ularga pul. Yaxshi, to'g'ri, kuchli ayol. Men ular bilan gaplashib energiya olaman. Ozod bugungi kunda hayotda mana o'smirlarda yo'lidan adashayotgan, buzilayotgan, deylik o'sha qanaqadir tabletkalarga o'tirib qolayotgan, qanaqadir deylik o'sha nima deydi?
Pul bilan urushadi. Ha, dunyoni g'am tashvishini unutish uchun qanaqadir o'sha miyani aynitadigan har xil alkogol deymizmi, giyohvand deymizmi moddalarga qiziqayotgan. Bir gap aytayman, men siz tushundim. Nima bo'lyapti? Nima qilish kerak shunaqa bo'lmaslik uchun? Men hozir o'zimda bo'lgan narsani aytaman. Bekitmayman bu narsani. Ey, men bu narsadan yiroqdaman. Men ichishni ham boshlaganman. Bir yil oldin. Chakishni ham boshladim. Ya'ni o'sha 1-2 soatlarga chakib o'sha boshingizni aylantirib qo'yib yuboradigan narsalar. Bir kun menga katta kontrakt keldi. Endi u paytda men pul topdim, o'zimdan ketib qoldim 1 yil oldin. Katta kontrakt keldi, u kontrakt bilan men toqqa chiqib ketib qoldim pul bilan. İçide roppa rossa katta summa bor edi. Toqqa chiqib ketdim, tog'da o'sha do'stlarim, qizlar, bolalar hamma bor, ichdi, chakishdi. Men ichmayman dedim. Ichdiki, axrana bor, voditel bor, uzoq borib qo'yadi. Men aytdim, yo'q. Ishonmayman mashinamni hech kimga. Toshkentga qaytib keldik. Ishonasizmi? 1,5 soatlik yo'ldan biz qaytib keldik 35 minutda. Nimagadir? Do'stim qarayapti menga. Men kayfdaman. Shunaqa tuyulyapti. Yo'q, sen kayfdamasan, senga ham shunaqa dedim. Aytdim, menga ham shunaqa dedim. Alloh ishini qarang. Oldindan hamma narsani rejalashtirilgan narsa-da bu. Kirdim, tayyorladim, men chakdim. Va o'sha esdan chiqardim hamma narsani va kulishni boshladim. Xingir-xingir qilishni boshladim. Bittada miyam qurib qoldi, sumkam qani? Mashinaga tushdim, sumka yo'q. Ichkariga kirdim, xonani tekshirdik, sumka yo'q. Uni ichida tog'da. Tog'da. Yo'q, bu Toshkentda. Toshkentga qaytib keldik. O'sha kuni qaytib kelganmiz, bir 6-7 soatdan keyin ertalabga yaqin qaytib kelganmiz Toshkentga. Sumka yo'q, pul ham yo'q. O'sha menga qarab yuradigan axranani chaqirdik, keldi, mashinani olib ketdi meni. Men oldida o'tirib ketyapman. O'sha daqiqa meni hozirgidek esimda. Xuddiki 5 minut oldin o'sha voqea bo'ldi. Ketyapman, sizdeni oldi sizdeniga mashina yotib ketyapman. U haydab ketyapti. Katta bola 5 mahal namoz o'qiydi. Menga qarab aytdiki, "Men hozir bu gapni senga aytmoqchi emasman, lekin dedi bu ishing noto'g'ri. Ertaga o'zingga kelganingda gapiraman" dedi. Davom etdim, "Kayptaman-ku, yoqmaydi. Bilmaydi bu nimalar qilganimni. Ey, bu narsani bilasizmi nimaga boshlaganman men o'sha paytda? Siqilmayapman, stressga tushdim. Onam bilan yaxshi emasman, opam bilan yaxshi emasman, pul yaxshi topmayapman. Siqilishda, dardda, tushunyapsizmi? Shuning uchun shu narsani qilsamman, mazza qilib bir oz muddatga unutaman. Kak butda-da, tushunyapsizmi? Mana shu yerim oyna, mashinaning oynasi, mana shu yer ochiq. Yerga faqat kichkina 5-6 yoshli bolachani qo'lchasi sig'adi va kallachasi sig'adi. Kichkinagina qo'lcha chiqdi-da, men shuna qildim men. Qildim, ko'zim ochiq men. Bilyapman nima bo'layotgan. Qo'lchamni qil kichkina qo'lchada qo'lini oldi. Ha dedim. Sidenani ushladi-da, mindoq og'zi bilan burnini chiqazdi. Alloh dedi, bizaga yetkazdi, etdi dedi. Men buni dedi juda qattiq yaxshi ko'rardim. Men bunga juda e'tibor berdim va ko'p narsani berdim orzularini. Bu orzulari dedi qosin o'zida dedi. Qosin dedi. Lekin dedi yana bir marta ichsa yoki chaksa dedi yoki shunaqa ishlar qilsa deyapti. Menga yetkazing deb aytyapti o'sha bolacha. Bizga Alloh shu narsani aytdi dedi. Biz sizni orqangizdan yuribdi dedi. Agarda shu narsani yana bir marta qilsangiz dedi. Allohga borib yetkazar ekanmiz dedi. Alloh sizdan bir kecha kunduzda hamma narsangizni olib qo'yib, hech qachon qaytarib bermas ekan dedi. Kechirim so'rasangiz ham dedi. Iltimos, u narsani qilmang. Bu narsani aytish bizga ham mumkin emas, lekin biz ham sizni yaxshi ko'rganimiz uchun aytyapmiz dedi. Sumka dachada debdi. Gapni oxiri shu bilan tugadi. Sumka hovlida kirasiz, hovlida tapcham bor. Tapchanni tegida xontaxta, xontaxtani tegini ko'tarasiz dedi. Tegida ko'rpa bilan sochiqlar yig'ishtirilgan qavat-qavat bo'lib turibdi dedi. Tepbaroqda dedi. O'shan tegini ko'tarsangiz sumka turibdi, ichida pul ham turibdi dedi. Sizni ogohlantirdim men dedi. Ko'zimni bitta ochdim. Vrodi ko'z ochiq edi u paytda. Qarasam uje keldik biz dachada. Xuddiki 5 minutlik narsadek bu. Tushdim, taqillatdim eshikka.
anaqa ochmadi qorovul. Tepaga chiqdim. Darvozaning ustiga chiqdim. Setka qilishgan ekan-da darvozaning ustiga quyosh tushmasligi uchun setkalar bo'ladi. Baqiryapman. Qorovul keldi. Eshikni ochdi. To'g'ri tapchanga bordim. To'g'ri xontaqdan tegini ochdim, sumkam turibdi. Sumka qanaqa qilib etga tegiga bekilib qolishi mumkin? Sumka mani esimda qatta turgani. Sumka tapchanda emas. Bu yerda stol turgan ovqatini etgan joyda turildi. Qanaqasiga ko'rpani ichida bekilgan holatda turishi mumkin? Xo'p, mayli, odam bekitdi deylik. Bekitgan odam uje uxlashga kirib ketdi. Uxlashdan oldin kelib pulni olish kerak edi-ku. Chunki u uxlayapti. A demak, uning ichida juda katta summa dollar turibdi. A u pulni ko'rdimi? U pulni olgan odam tinchgina kirib uxlamaydi, qochadi, suradi. Chunki juda katta pul oldi. Qanaqasiga ko'rpani ichida bo'lib qolishi mumkin? Shu paytda men tushunib yetdim. Bu voqeaga roppa-rossa 1 yil bo'ldi. Men voz kechdim. Haligacha atrofimda vaqtimni o'tkazayotgan, kunimni o'tkazayotgan zerikmaslik uchun do'stlar bor. Zerikmaslik uchun ham. Siz aytmaysiz, lekin vaqtingiz kuningiz o'tsin, zerikmaysiz. Shunaqa do'stlar bor. Ular ichishadi. Ular kerak qilsa qaysidir biri chakishadi ham. Chet ellarda ham o'rtoqlarim bor, ularda bu oddiy hol qilishadi. Lekin ichimda g'irram shu narsaga nisbatan ichki hissiyot yo'q. Qiziqish. Qiziqish yo'q umuman. Chunki men bu orzuga, bu maqsadga qiyinchilik bilan erishdim. Demak, meni Alloh yana bir marta eshitishini, har bitta gapimni eshitishini isbotladi. Har bitta yaxshisini emas, yomonini ham isbotladi. Kimgadir jahl yuzasidan yomonlik ham tilab olishingiz mumkin. Uni ham isbotladi Alloh, eshitishini isbotladi. O'shandan beri men qilmayman. Yomon ham gap aytmayman. Faqat yaxshi. Men kichkinaligimda ham bu narsa menga birinchi marta emas. Juda ko'p kirgan bu narsa, tushundim. 12 yo 13. Tush ko'ryapman. Esla olmayman. Yo 6 yo 12 yolg'on bo'lib qolmasin, vijdonim chidamaydi. Lekin tush ko'ryapman yoshligimda. Yulduz chizishni bilmayman. Ya'ni yulduz bilasizmi? Mana men bitta kamerada ko'rsating. Mandaqa chiziladi-ku. Men yulduzni archaga o'xshab chizardim, mandaqa. Tushunyapsizmi? Mana shunaqa chizardim-da yulduzchani. Mani yoshligimdagi birinchi maqsadim shu yulduz chizish bo'lgan. Ertayu kech faqat shu yulduzni o'rganish bo'lgan. Hech kim o'rgata olmagan. Tushimda uxlayapman. Tushimda bir judayam chiroyli chol kirdi. U cholni tasvirlab bera olaman sizga. Bo'ylari juda uzun edi. Juda uzun. Bunaqa bo'yi uzun cholni men hayotda ko'rmaganman. Vrodi qari. Lekin ajini yo'q yuzda. Soqoli bor, uzun juda, lekin yosh yigit. Ko'zni donaligini ana erkalashadi ko'chaqaloqlarni, voy ko'zi dumaloqligini, donaligi shunaqa nuqotday dumaloq, juda chiroyli ko'zida. Endi uni rangini aytmaysizmi, tozaligini. Shunaqa chiroyli chol, hidini aytmaysizmi, chopon kiygan, yaxtak kiygan, sallalari bor. Juda shirin hid kelyapti. Unaqa hidni hali men topa olmadim. Hayotda topa olmadim. Lekin eslab qolganman. Eslab qolganman. Juda shirin hid. Xuddi kim u hidni hidlasangiz bitib qolgan burningiz ham u hidni hidlasangiz ochilib ketadiganda. Xuddi kim u hidni hidlasangiz yig'lab yuboradiganday sizda. O'z-o'zidan ko'z yosh keladiganday u hidni hidlasangiz. U cholni o'ylashni boshlasangiz yig'lab yuboradiganday siz. Menga keldida kulib qaradi. Qalaysan dedi. Assalomu alaykum dedim. Biz povodni bermaymiz-ku o'zimizcha. Yaxshimisiz dedim. Eshitishim bo'yicha yulduz chizishni bilmas ekansan dedi. Dedim. Siz ham o'rgatishga keldingizmi shuni dedim. Ha dedi. Yulduz qanaqa chizasan o'zi dedi. Mandaqa chizaman dedim. Xuddi shunaqa tonda gapiryapman, u ham shunaqa tonda gapiryapti. Mana men o'tiribman, bu mana shu yonimda o'tiribdi. Bundaqa emas, mana bundaqa. Chizdim, mandaqa chizdim, kuldi u. Nim tabassumda kuldi. Keyin o'zi chizdi yulduzni, mandaqa chizadi dedi. Shuni o'rganishim kerak-da dedim. Keldida orqamdan o'tdi. Mana shu ko'kragi esimda.
tegdi meni orqamga tegdi, qo'lini o'tkazdi. Mana shu yerimdan o'tkazdi deb ushadi. Bilasizmi, shunaqa qo'llar bordi. Ushadi qo'limni, chizyapti-da. Endi qo'lim ushagan moment esimda mana uni. Bilasizmi, oppoq qo'lda mana shu yerlari qizil. Mana shu yeri qizil. Qolgan joyi oqdek, mana shu yer, mana shu yer qizil, xuddiki mushukdaydi. Oppoq qo'lda mana shu yerlarda tuklari bor. Tukamchi chiroyli tukda. Juda chiroyli qo'l. Ushadi-da, chizdirdi. Endi o'zing chiz dedi. O'tmadi orqamdan. Chizdirdi, qo'yib yubordi, qo'lini tepamdan turib gapiribdi. Men shu yerda turib, ana shu ona tili varaq. Ona tili varaqi deysimda. Turib gapiraman, chiza olmayman yulduzni, deyapman. Chiz, men senga chizib o'rgatdim-ku, chiza olasan. Yo'q, chiza olmayman. Menga sizdan ham zo'rlar o'rgatgan chiza olmaganman, buni ham chiza olmayman. Yo'lingizdan qol, men ketavering, o'z nimaga keldingiz dedim. Iltimos qilaman, qilgin dedi. Agar dedi, chiza olsang dedi. Agar chiza olmasang majburlamayman dedi. Indamay ketaman. Dedim-da, chiza olmayman baribir dedim-da, shoshil olib chizdim. Yo, chiza oldim dedim-da, shunda orqamga qarayman, u uzoqda, juda ham uzoqda. Hali yana ko'rishamiz dedi. Shu uyg'ondim, o'ngimda yulduzi uyqusirab, ona tili varaq, qalamni oldim, chizdim. O'ngimda ham chiza oldim o'sha yulduzni. Eslayman o'sha daqiqa. Onam ham shu tushimni eslaydilar. Onamga birinchi aytganman, bekorga emas bitirish. Yulduzday deydilar. Keyin yana ikkinchi tush ko'rganman. Ikkinchi tushimda esa kollejdamanman. Kollejda urush bo'lyapti. O'sha moment, ya'ni o'qituvchim menga qarshi ketayotgani, koridorda shovqinlar eshitilayotgani. Koridordan chiqdim. Koridorda bu tarafiga qarasam, quyosh shunaqangi botyapti, qizil qon rangda, qon rangda. Bu tarafga qarasam, bu taraf juda ko'k, chiroyli rangda. Bu tarafga bormoqchiman, qon rangli joyga, lekin nimagadir bora olmayapman, qo'rqayapman-da, telefonimni olib, o'shanda ham Instagramga story qo'yish olyapman videoga. Keyin bu tarafga o'tdim. Chiroyli joyga o'tdim. Derazadan shunaqa qarasam, kursdoshlarim ozod tepaga qaradi deyapti. Hammasi nima bo'ldi dedim. Bundoq qarasam, endi osmonda shunaqa yulduz ko'p, Amirova tasavvur qila olmaysiz. Yulduzlar o'ynayapti osmonda. Xuddi kim yulduzlar bir-biri bilan talashayotgandek. Ozodga men o'zimni ko'rsataman, qoch qoch deb tiqilib bir-birining o'rtasidan o'tib ketayotgandek-da o'ynayapti-da yulduz. Bilasizmi, dengizda suv ichida baliqlar o'ynaydi-ku, xuddi shunaqa o'ynashyapti-da osmonda. Muncha chiroyli deyapman-da. Keyin 3-chi tushim o'tgan yili yana o'sha chol kirdi. O'tgan yili. Etdi menga. Nimadir dedi, ijodim bo'yicha aytdini, qandaydir gap aytdi, xarakterim bo'yicha, bilimim bo'yicha, tarbiyam bo'yicha juda ko'p uzoq suhbat qildik u bilan. Aytdi, o'rningdan tur dedi. Nimagadir yozib ol, esingdan chiqib qoladi bo'lmasa bu tush dedi. Lekin eslashing kerak, xo'pmi, esingda tutgin. Agarda shuni qilsang san dedi, seni dunyo taniydi dedi. Dunyo taniydi dedi. Xo'p dedim, turdim. Telefon qidiryapman, telefon yo'q o'sha daqiqada, yo'q, qattadirda. Ko'zimni ochib uyqusirib, o'sha tushim miyamga mixladim. Ertalab tursam o'sha tush esda yo'q. Eh. Haligacha eslayman. Esimga tushib qolsa nima degan ekan o'sha paytda deyman. Balki esimdan chiqqani bekorga emas. Eslashim ham o'zi keladi, vaqti keladi. To'g'ri. Aytmoqchimanki, sizda bor yurak. Sizda bor yurak, menda ham bor. Sizdagi bor qo'l, ko'z, gapirayotgan ovoz, soch, oshqozon, suyak hammamizda bir xilmiz. Demak, o'xshaydi hammada. Bizga kelayotgan omad sizga ham keladi. Demak, buni ustida ishlash kerak. Deb o'ylaymanmi? Ko'pchilik bor-ku, yo gapiraveradi, unaqa edi, bunaqa edi. Nima kurs masalan-da? Bu kurslar nima uchun ochilyapti o'zi Amirova? Keling shu haqida gaplashaylik. O'zi nima uchun bu kurslar ochilyapti? Sababi maktabda, kollejda, universitetda o'qituvchi bera olmagan narsani bizga o'xshaganlar bermoqchi. Shuning uchun shu kurs ochilyapti. Xo'p, savol bo'lishi mumkin shu kursda o'qiyotganlarga. Xo'p, shu darajada savob ish qilmoqchidirsan, shu darajada yaxshilik qilmoqchidirsan, a nima uchun puliga qilyapsan?
Nima uchun pulga kechirib qo'yibsiz? Agar siz pulingizni sarflamagan narsaga bu quloqingizdan kirib, bu quloqingizdan chiqib ketadi. Tasavvur qiling, sizga mashina keldi. Zo'r mashina qirib oldingiz. Yuragingiz qirram, jiz qilmaydi. Tasavvur qiling, qiynalib ishlab topgan pulingizga krossovka oldingiz. Yirtildi. Tikib yana kiyasiz. Yana yirtildi, yana tikib kiyasiz. Chunki pulingiz ketdi unga. Demak, bunaqa kurslarga pul sarflab o'qidingizmi? Bu quloqdan kirdimi? Mana shu quloq bilan bu quloqdan chiqayotgan joyi o'rtasida miya joylashganda, o'sha miya avtomatik ushlab oladi. Nimaga ushlab oladi? Chunki miyaga buyruq keladi. Mana shuncha pulga sotib oldim, bu bilimni ushlab qolishim kerak degan narsani ushlab oladi hujayralar. Avtomatik bu kurs tugagandan keyin odam o'shaning ustida ishlashni boshlaydi. Eng kuchli investitsiya bu o'zingizga bo'lgan investitsiya deyiladi. O'zingizga bo'lgan pul sarfladingizmi? Odamlar aytadi-ku, "Voy, menda buncha pul bor, voy, menda buncha pul bor. Nima qilishni bilmayman." O'zingizga tik. O'zingizga investitsiya kiritasiz. Siz qanaqa investitsiya qilyapsiz o'zingizga bugungi kunda? O'zimga bugungi kunda aytganimdek qimmatbaho sovg'alar olyapman. Bu narsalar bilim jihatdan. Bilim jihatdan investitsiyamga ingliz tiliga o'qiyapman, pul berib, ya'ni ingliz tiliga o'qishni tushundim. Men o'zimni xarakterimni bilaman. Mana sizga aytayapman, xudo xohlasa, shunaqa narsaga erishsam, Amira opa, men shu intervyuni yana sizga qaytib beraman. Shu narsaga erishsam. Ya'ni ingliz tilini o'rgansangiz, men o'zimdan kelib chiqib aytayapman. Men xarakterim quvnoq. Hamma bilan tez kelishib ketaman. Bir marta men bilan gaplashgan odam meni obvezatsiyani yoqtirib qolishi shart. Yomon ko'rib qolishi kerak emas, chunki men yaxshi insonman. Demak, men til o'rgansam, Netflixga borib, men casting topshiraman. Men albatta birinchi castingdan o'taman. Buni bilaman, chunki tilni bilaman. Demak, Netflixga o'tdimmi men? Demak, meni butun dunyo taniydi. Amerika, Shvetsiya, Yevropa taniydi. Sizga odamlarni tanishi muhimmi Ozod? Ha? Mazza-ku! Nimasi mazza? O'zingiz aytyapsiz-ku, ba'zan hattoki odamlar ko'chada tanishganidan uyalaman deb. Yo'q, qarang. Talantimni ko'rsin. Meni yoshligimda hech kim ishonmagan, men shu darajaga yetishimga men isbotlashim kerak. Men hali isbotlashga ulgurmadim. Men isbotlab berishim kerak. Isbotlab mana, ko'rdingmi? Qila olaman. Sanam qil shuni. Tur o'rningdan, nima qilib yotibsan? Bizni bilasizmi, o'zbeklarda bitta narsa bordi. Uch qavatli uy quraman, xudo xohlasa, o'g'limni to'yini, qizimni to'yini dang'illama qilaman, zo'r qilaman, yoki demamdaqa mashina olaman, mundaq qilaman deyishadi-da, lekin o'zlari to'ylarga borib o'ynab yurishadi. Tushundingizmi? Yo'q. Mana shunaqa orzular qilishadi-da. To'yga borib o'ynab yurishadi yoki uyda o'tirib orzu qilishadi. Ya'ni harakat qilmaydi dedim. Sizga savol bering, oxirgi marta qachon to'yga bordingiz? Mart oyidan oldin. Undan oldin ancha oldinmi? Men oxirgi marta to'yga borganimni eslolmayman. Ha, ancha bo'lgan. Xotmaydi, mart oyida boribsiz to'yga. Qancha vaqt o'tirdingiz to'yda? 1 soat o'tirdim. 1 soat o'tirib chiqib ketdim. Xo'p, bizni 85% odamlarimiz to'yda oxirigacha o'tiradi. Men vaqtimni qizg'anaman. Hech qanday men to'ydan o'zimga yaxshi energiya yoki qandaydir bir foyda olmayman to'ydan. Nima qilaman to'yga? Boring, tabriklay, xursandligimni eting. Mayli, men uchun qilingan ovqatlardan ozginasini yeydi va boshqa ishimga yugurib ketay. Boshqa ishimni ham qilay. Shu men vaqtimni ketkazishni yomon ko'raman, bekorga ketishni. Bilasizmi, meni vaqtim bekorga ketib qolsa nima bo'ladi? Nima bo'ladi? O'zimni o'zim yomon ko'rishni boshlayman. Qanaqa bo'ladi u vaqtingiz bekorga ketishi? Masalan, deylik, yordamchilarim bilan uchrashdim. Biz qandaydir bitta loyiha ustida ishlashimiz kerak, lekin hech qaysida miyasida ish chiqmayapti, imanda ham chiqmayapti. Shu ideya yo'q. O'sha kuni katta urush bo'ladi ular bilan birga. Nima uchun meni vaqtim bekorga ketyapti? Xo'p, mayli, meni ideyam, miyam ishlamayapti. Saniki nima uchun ishlamayapti? Deyman. Meni vaqtimda sen bekorga olyapsan. Sizniki ishlamasa mayli, ularniki ishlamaslik shart. To'g'ri. Ishlashi shart ularniki. Chunki ular ishlayapti.
ishlashi kerak ularni. Ishlagani uchun ishlashi kerak ekanlar. Ha, to'pa to'g'ri. Shunaqa vaqtim bekorga ketishini yomon ko'raman. Probkada ham qolib ketsam, sirozi qo'shiqni eshitishdan boshlamagan nimaga? Shunga o'xshash qandaydir yangi qo'shiqlar uyg'otish uchun hayotda, kelajakda. Bo'sh vaqtingizda deylik o'sha probkalarda faqat qo'shiq eshitasizmi yoki qanaqadir Instagramga kirib ma'lumotlarni o'qiyman yoki da katta proyektlarimni ustida chuqur o'ylab qolib ketaman. Nimalar qilsam bo'ladi? Mana shu nimalardan afsuslanasiz? Ya'ni afsuslanasiz o'zingizdagi iqtidoringizga yana bo'lishi kerak menga shu narsa degan. Vot nimangiz yo'qligidan afsuslanasiz? Afsuslanaman. Nima uchun Amerikada emas shu iqtidorim, shu talantim nima uchun o'tdi emas? Etdi chunki boshqachada. Ozod shu yerda afsuslanish bu aslida Allohga nisbatan anomasmikin, da'vo emasmikin, nega? Yo'q. Ichimda unaqa emas. Prosta ozgina aytib qo'yaman, nima uchun unaqa emas? Bele sekund o'ylanadi, yetaman. Xudoga shukr, hozir yomon emas. Bir keladi-yu, ketib ketadi. Hozir ham bir keldi, ketsin. Ketsin. Shetiga ham shukr. Mana shu bo'layotganiga ham shukr. Ey, bu Amerikada ham bo'ladi. Mamunga ishonaman. Hali men istoriyalar qo'yaman Times Square'da ekranlarda meni rasmim turganini. Men ham ishonaman. O'sha rasmlarni ko'rib, o'sha daqiqada Ozod shu gapni menga turib aytgan edingiz. İyi, ben bunga ishonar edim degan esimiz sizdi. Sizdan ham kelishini va kelishim keladi bu narsa aniq keladi. Men bilaman. Men ham bilaman. Men ham ishonaman bu narsaga. Nimadan yana afsuslanasiz? Nimangiz yo'qligidan afsuslanasiz? Menimcha bo'ldi. Afsuslanishga narsam yo'q. Yo'q, hammasi joyida. Hammasi joyida, Xudoga shukr. Xo'p, do'stim yo'qdir. Icho. Xo'p, Amerikada ham bo'lmabsan mashhur. Icho. Xo'p, yoshligingda qiynalib katta bo'lsan, icho. Nima qildi? Hamma qiynaladi, hammada dard bor, hamma siqiladi. Hammada problema bor. Hozirgi kunda kichkinaligida, misol uchun o'smir davrida qiynalayotganlarga nima degan bo'lardingiz? Yig'lamasin. Ular sizni eshityapti, gapiring. Yig'lamasin, siqilmasin. Ko'proq yig'lamasin, ko'proq siqilmasin. Lekin o'sha vaziyatda o'tirib, yig'i kelsa yig'la bersin, siqilish kelsa siqila bersin, tayoq yesin, ursin, so'ksin, lekin o'zini ko'chada otmasin. Bitta narsa. Mana she'rlarni ushasinda ichkaridagi kichkinasi meni bilan gaplashsin. U aslida nima xohlaydi hayotda? U aslida nima qilmoqchi hayotda? U bilan gaplashsin. O'zini maqsadini emas, uni ichkaridagi kichkintoyni maqsadini bilsin nimaligini. Undan keyin harakatni boshlasin. O'shanda ko'z ochiladi. Bilasizmi nimaga unaqa deyapman? Odam katta bo'lgan sari tug'ilgan kunlar qilishni, tug'ilgan kuningiz kelsa kimdir sizni ich-ichidan yaxshi ko'rib tabriklashini unutib qo'yar ekansiz. Ikki kutasiz. Masalan, tasavvur qiling, sizga tug'ilgan kuningiz keldi, sizga kimlardir SMS yozmadi, telefon qilib tabrikladi. Qanaqa yoqimli. Elida audio jo'natdi sizga. Tabriklayman, sen shunaqangi yaxshi insonsan. Seni yaxshi ko'raman, yaxshi ham borsan bu hayotda deb tabrikladi. Siz bilasizmi qanaqa xursand bo'lasiz? Lekin hozirgi kunda bunaqa tabriklar kam. Bilasizmi nimaga kam? Chunki odamlar katta bo'lgan sari kichkinalikdagi soddalik, beg'uborlik sof tuyg'ularni yo'qotishni boshlaydi katta bo'lgan sari. O'sha ishi bilan bo'lib ketadi, oilasi bilan bo'lib ketadi, sof tuyg'ulardan yo'qolib qoladi. Katta bo'lgan sari. Men 70 ga kirsam ham hozirgi paniyatam, hozirgi tarbiyam, hozirgi ichkaridagi qalbim qolishini xohlayman. Men qo'rqaman katta bo'lib qolishdan. Men qo'rqaman katta bo'l. Men kichkina bo'lay. Doim sof tuyg'uligimcha qolay. Men ishonchman. Yomon, yolg'onchi inson ekanligini bilib turib ro'paramdagi odamdan, lekin ishonib o'tiray unga. Tushunyapsizmi? Kichkinalarcha. O'shanda sizda hamma narsa ishonadi. Nimaga? Chunki Alloh o'tiribdi betda. Betda o'tiribdimi? Hech kim hech narsa qila olmaydi. Hech kim hech narsa qila olmaydi.
Mayli siz sodda bo'ling, mayli siz softdil bo'ling. Siz chunki ishonasiz. Bolalariga qarang, kichkina bolachaga tasavvur qiling, men ko'radiganlar ham jiyaniga qarab, ja esidan chiqazib qo'ygan bo'lsa bolalikni, yoshlikni esidan chiqazib qo'ygan bo'lsa, kichkina jiyanini chaqirsin, taxmin 6-5 yoshlik bolani. Sharlarni, paypoqlarni hamma joyga otsin, sochiqlarni hamma joyga etsin, jiyaniga etsin shu. Shularni yig'ishtirib, bir chetga qo'ysang, men senga kinder surpriz sovg'a qilaman desin. U bolani chetdan kuzatsin. Ana naskini ham shunaqa mehr bilan yig'ishtiradi. Ana qog'ozlarni ham shunaqa mehr bilan yig'ishtiradi. Ana sochiqlarni ham shunaqa mehr bilan yig'ishtirib oldiga keladi mehr bilan. Qani o'sha kinder surpriz deydi. Keyin yuziga qarab rosa telefon qilishyapti. Keyin yuziga qarab yo'q kinder surpriz, men seni aldadim deb desin. Keyin u bolani chetdan kuzatsin. U bolachi bu boshqacha emotsiya bo'ladi-da, unda tushunyapsizmi? Keyin bir soatdan keyin esidan chiqazib oladi. O'shan bo'lsin, o'shanaqa bo'lsin odam. Dardda olsin, siqilsin, yig'lasin, o'ziga kerakli narsani olsin, bir soatdan keyin ah, esidan chiqasin, bo'ldi, kerakmas, yana hayotida davom etsin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ozod har qanchada xafa bo'lib turasiz? Har kuni, har soatda xafa bo'laman. Har kuni, har soatda, kerak qilsa har daqiqada xafa bo'laman. Keyinchi? Keyin o'ylayman. Qanday chiqasiz o'sha vaziyatdan? Mayli, bo'lsa bo'lsin. O'zimga aytaman, sen shunaqamisan? O'sha odam etayotgandagi odammisan? Nima xafa qiladi sizga? Sizni demak o'sha odamlar yozayotgan SMS'lar yoki onam sen bizga mehr bermaysan, unaqa qilmaysan, sen unaqasan, sen ko'chani tanlaysan, sen kayf safoni tanlaysan, sen do'stlaring tanlaysan, kelayotgan kommentariyalar, menga bo'layotgan odamlarning munosabati. Sen unaqasan, sen bunaqamassan, sen hech kimsan. Men o'zim aytaman. Men haqiqatan shunaqamanmi? Nimaga siqilishim kerak? Mayli sen shunaqa o'yla. Men o'zimni shunda davom ettiraman. Chunki men unaqa inson emasman. Sizni tanqidlar to'xtatmayaptimi? Umuman. To'xtatib qolgan joyi bo'lgan. Bo'lgan. Men hozir uni yengib chiqdim. To'xtatib qolgan joylari bo'lgan. Nafaqat yaqinlarimni, nafaqat kommentariyadan kelayotgan gap, yaqinlarimdan ham kelayotgan gaplar bo'lgan. To'xtata olmayman men. Umuman. Chunki men o'zimni maqsadimni, nimaligini juda yaxshi bilaman. Agar ularni tanqidini eshitib kelganimda, xo'sh nima uchun sen o'zing shunaqa bo'lmading? Nima uchun sen o'zingning hayotingda shunaqa tanqidlar bor? Nima uchun sen o'zing shu tanqidlarni eshitib kelyapsan? Nima uchun sen zo'r bo'lmayapsan? Nimaga? Chunki sen eshitib kelyapsan-ku. Yaxshi-ku eshitish seni nazningda. Eshitish kerak-ku odamlarni, anaqasini, tanqidini, fikrini. Eshitmaydigan odamga qara. Va eshitadigan odamga qara qanaqa natijaga erishdi. O'zingizga ishon kursida o'qish nima uchun foydali, qulay va hamyonbop? Butun hayotimiz davomida 30 yil, 40 yil davomida o'sha jarohatni ko'tarib yuramiz. Hozir tushuntiramiz. Sizni fikringiz bormi? Ayting va uni oxirgacha yetkazing. O'zingizga ishon kursi bahosi 900 ming so'm bu psixologning 1 soatlik konsultatsiyasi narxiga teng. O'ziga ishonch bu aslida ichimizdagi serjing. Bizning kursimizda esa siz 14 ta psixologiya ekspertlarining 52 ta darsini 2 oy davomida tinglaysiz. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Nima sababdan biz o'zimizni qabul qila olmaymiz? Siz berayotgan energiyaga yetarli energiya qaytib olyapsiz. 70 ta ilmiy video materiallar. Bemorim Ketti, ozgina ta'rif bermoqchiman. Bu haqiqatmi? Ishonmang. Aybdorlik. G'alabamga ta'sir qilmadi. Rahmat. Hikoyalar aytmoqchi emasman. 15 ta film terapiya olasiz. Checklist va guide'lar. Har birimiz g'aroyib tarzda o'zgaramiz. Va keyin psixologlar. Raqs terapiya. Yangi harakatlar bajarishga imkon beramiz. Girl said you hallelujah. Hallelujah, cause Uptown Funk don't give it to you.
20 meditatsiya va 8 ta affirmatsiya. Qalbingizda osoyishtalik, aql muvozanatini his qilasiz deb umid qilamiz. O'zingizga ishon kursining kunlik darslari sizga atigi 15 ming so'mga tushadi. Ota-onadan nafratlanish mumkin emas. Insonning kundalik kechinmalari biz uchun juda muhim. Sizning ehtiyojlaringiz hal bo'lmayotgani uchun boshqalarning ehtiyoji hal bo'layotgani sizga yoqmaydi. Psixologlar uni ichki shaytonam deyshadi. Men bunaqa demagan bo'lardim. Motivatsion efirlar. Alloh istagan bandasini istagan shaklda yaratgan. O'sha shakl eng yaxshi surat hisoblanadi. Bizning kursimizda bilim sifatli va chuqur, foydali va manfaatli bo'lishiga urg'u beriladi. O'zingiz o'zingizni malajatsan deyishingiz kerak. To'xtab qolish kerak emas. Kursimizda joyingizni hoziroq band qiling, keyin kech bo'lishi mumkin. Har bir so'zimiz orqali baxtli yashaydiganlarning sonini ko'paytirish. Bizni kuzating. Shorinda o'smirlarni onasiga, onalariga nima degan bo'lardingiz? O'smirlarni onasiga aytgan bo'lardim. Bolani mas'uliyatini bersin yoshligidan. Unga hamma narsani ko'rsatganiga tayyorlab bermasin. Ya'ni mas'uliyat yuklamasin demoqchisiz? Yuklasin. Mas'uliyat yuklasin. Unga chet ellarga olib bormasin, farzandni ko'rmasin, chet ellarni ko'rmasin. Qimmat maktabda o'qimasin. Qimmat kiyimni kiymasin. Taksida bormasin, avtobusda borsin. Abetga pul ishlatmasin, uyga kelib yesin ovqatini. Puli bo'lsa ham, chet elga chiqishga puli bo'lsa ham, bolasini olib chiqmasin chet elga. Nega? Nega o'zingizni hayotingizni bugungi bolalarda ham bo'lishni xohlaysiz? Men ularni urmayapman. Bolalarimni urmayapman yoki ularga qattiq stressli gap aytmayapman. Prosta u mas'uliyatli bo'lsin. U aytsin, kelajakda men universitetga, mamnaqa mashinada boraman, o'zim ishlab topib. Ozod, o'zingiz boya aytdingizki, meni bolaligim bo'lmagan deb. Lekin bugungi kunda mana shu bolalarni ham bolaligidan bo'lmasin deyapsiz. Noto'g'ri-ku bu. Qarang, bolaligi bo'ldi degani u qimmat o'qishda o'qidi degani emas, bolaligi bo'lib qoladi. Yoki uni onasi yursani chet elga aylantirib kelaman, bizda pulimiz, jamg'armamiz yetadi. Londonga yur bolam deb aylantirib kelish kerak degani emas, bolalik unda emas. Bolalik ona bilan uyda o'tirib gaplashishida. Birga pirajka pishirishida, birga pol artishida, birga ko'chaga chiqishida, birga ko'chani aylanishida. Ona bolasiga vaqt ajratishida, tushundingizmi? Vaqt ajratishida. Mayli, agarda sharoit bo'lsa, onada qilib beradigan sharoit bo'lsa, yutug'iga qarab qilib bersin. O'g'lim desin. Agar sen 3 oyda ingliz tilini zo'r gaplashayotgan imkoning bo'lsa, mayli men bilmay ingliz tilini, lekin men seni oldingi ingliz tilini zo'r biladigan odamni olib kelaman. O'sha bilan gaplashib meni hayratda qoldira olsang, men seni olib ketaman, masalan, Londonga, Amerikaga, Yevropaga dam oltirib kelishga, chunki meni sharoitim yetadi. Desin. Bu sharoiti yetadiganlarga tegishli bu gap. Sharoiti yetmaydiganlarga tegishli gap aytaman. Kallangni joyiga qo'y. Onasi yoki adasi unga qarab etmaydi, o'g'lim sendan yaxshi odam chiqadi deb. Chunki ota-onasini o'ziga motivatsiya kerak. Chunki ular bolalarini boqishi kerak. Ularni o'ziga motivatsiya kerak. Onasiga aytaman, farzandingizga kuch bering. Sani gapingga ishonaman. Uddalay olasan ham desin. Lekin shu bilan birga orzusiga qarshi ham chiqsin. Ya'ni qilayotgan ishiga qarshi chiqsin, bo'lmaydi desin. Ishonmayman men desin. O'shanda bola isbotlab beradi. Ishonmayapsiz-a deydi. Men isbotlayman deydi. Men qilib beraman deydi. Men mana shunaqa bo'lishiga isbotlayman deydi-da, ona o'zini ichida aytadi. Deb bo'ladi deydi. Ona o'zini ichida aytadi. Men onam shunaqa. Rost senga butun dunyo ishonmayaptimi? Sen o'zingga o'zing ishonyapsanmi? Demak, isbotla. Isbotla ber ularga. Ularga oqlama, isbotla. Isbotlash bilan oqlashi farqi bor. Oqlash bu men bu mamdaqa edi, mamdaqa edi. Men mamdaqa qilmoqchi edim, yo aslida mamdaqa edi. Isbotlash mana. Ko'rdik, bo'ldi. Ko'rdingmi? Shu narsani men senga qachon aytdim? Mana shu paytda. Hozir bu narsa qayerda? Oldingda. Xo'sh. Bu manman dedi. Men qila oldim dedi. Bo'ldi, isbotlash shu. Ozod, inson oilada birinchi o'ringa kimni qo'yishi kerak? Kimni?
Mana sizni misolingizda faqat rostini ayting. Men o'sha tushunib bo'ldim. Aslida men ham sizga hozir nima desangiz yolg'on yoki rostini aytaman. Birinchi o'ringa kimni qo'yishi kerak? Mana oila deganda, ya'ni mana hozir sizni oilangizni aniqsizlar, siz, onangiz, akangiz, opangiz, oilasizlar. Birinchi o'ringa kimni qo'yish kerak? O'zimmi? To'g'risini aytamanmi? O'zimni qo'yman. Nega? Nima uchun aqida? Ayting shuni. Kiyim-kechak joylarga borsam, qimmat kiyimlar olaman o'zimga. Yo'q demasdan shotirlatib olib tashlayman. Oyimga kelganda, deb o'ylamayman, bu tilla muncha ekan. Opamga kelganda, bu tilla muncha ekan deb o'ylanib qolaman. Bu odatiy hol. Hamma inson menimcha o'zini birinchiga qo'ysa kerak. Bu degani onamni hurmat qilmayman degani emas. Prosta menimcha shunaqa, hammada shunaqa bo'lsa kerak. Lekin harakat qilaman onamni ham xursand qilishga qo'limdan kelgancha. Ularga e'tibor qaratib qo'ymayapman emas. Qarataman. Bundan vijdoningiz qiynalmaydimi? Birinchi o'ringa o'zingizni qo'yayotganingizda? Nimaga? Chunki men o'zimni birinchi o'ringa qo'ysam, yaqinlarim baxtli bo'ladi. Chunki men birinchi o'rinni qo'yapman o'zimga, demak, menga faqat birinchilar arziydi. Demak, menga birinchilar arziydimi? Yaqinlarimga ham birinchilar arziydi. Sizdan ularga ham keladi demoqchisiz. Mani rostini aytsam, bugungi suhbatimiz hayratga qoldirdi. Men buni rostini aytaman. Men o'ylaymanki, mana shu intervyuimizni eshitgan nafaqat o'smir yoshdagi bolalarda, chunki bu ko'proq hozir kattalar uchun intervyu bo'ldi. Ya'ni o'sha kattalar eshitadigan intervyu bo'ldi. Hamma har qanaqa yoshdagi odamlarga yetarlichimiz, menimcha gap aytdingiz, motivatsiya berdingiz, sizni fikringizni bo'lmadim, o'z fikrimni qo'shmadim. Shunchaki sizni o'zim tingladim. Ya'ni maza qilib tinglaganim sababi o'zim ham qayerdadir insight oldim. Sizning fikringizga qarshi chiqishim mumkin bo'lgan joylar bor, lekin ular juda ham oz va bu mening fikrim. Misol uchun, mening fikrim bu meniki va meni haqqim yo'q sizning fikringizga bu yerda hozir qarshi chiqishga deylikda. Chunki sizning fikringiz haqiqat. Odamda bir mana men gapiryapman va mana shu haqiqat hozir. Sizning fikringiz haqiqat va mani ishim bu yerda sizni yoki boshqalarni mana tinglayotgan bizni intervyuimizni tinglayotgan odamlarni ishi sizni gapingizga qarshi chiqish yoki sizni gapingizni muhokama qilish yoki sizning fikringizga munosabat bildirib noto'g'ri aytyapti deyish emas. Shunchaki sizni fikringizni sizni dunyo qarashingizdan turib qarashi kerak. O'shanda tushunadi. Ya'ni agar odam birinchi o'ringa o'zini qo'yish kerak deganini hozir aytayotgan bo'lsangiz va sizni ko'rib turgan tabiiyki ko'p qancha odam yo'q, onani birinchi o'ringa qo'yish kerak deyotgan bo'lsa, shunchaki shu joyda to'xtashi kerak va vaziyatga sizning nazaringizdan qarashni o'rganish kerak. Ya'ni shu gapni aytayotgan odamning fikrini eshitishni, hurmat qilishni va shu gap haqiqatga haqli ekanini, ya'ni shu gap yashashga haqli ekanini tushunishi kerak. Va shuning uchun aytmoqchimanki, sizni bugun kuzatayotgan o'smirlar sizdan motivatsiya olsin. Xudo xolasa, sizdan motivatsiya olsin. Harakatidan to'xtamasin. Hayotiga nuqta qo'yish degan fikrni yig'ishtirsin. Juda ko'pchilik o'smirlarda shunaqa bo'ladi. Qiyinchilikdan birdaniga o'zini yo'qotib qo'yib, hayotni, demak, eng yaxshi varianti hozir mana shu yerda to'xtatish deb o'ylaydi. Masalan, qizlarda ham shu narsada. Qizlarni bilasizmi, mana o'zbek qizlarida nima bor? Tug'ildi va ular aqlini tanidi. Ularda bir narsa bor. Orzu qilaman, universitetda o'qiyman deydi. Orzu qilaman. Lekin ular ich-ichidan biladi. O'qimasdan ba bu yerga deb ketishini. Babur ular o'zini ishini zo'r qila olmasligini bilishadi. 85-90% qizlar. O'sha paytda men aytmoqchiman, ota-onaligiga qarab bir gapni aytsin. Sizlar meni hayotimda yashamaysizlar. Men sizlarning hayotingizda yashamayapman. Buni noto'g'ri tushunmanglar. Men sizlarga gap qaytarmayapman. Prosta men aytyapman. Ona, siz meni qizim emassiz. Ota, siz meni o'g'lim emassiz. Men ota yoki ona bo'lmayapman-ku. Men farzand bo'layapman. Sizlar ham ona ota bo'ling, men ham farzand bo'lay. Sizni o'zingizni orzuingiz bor, maqsadingiz bor, meni o'zimniki bor. Yo'l ochib bering. Men o'qimoqchiman. Yokida men mana shunaqa ish qilmoqchiman. Yokida men hali turmushga chiqmoqchi emasman, meni maqsadlarim ko'p desin. Ona tushunadi. Ota ham tushunadi. Tushuntirish juda qiyin, balkim 1 yil vaqt olar. Lekin tushunadi.
maqsadidan voz kechmasin. Kechmasin. Ikki dunyo voz kechmasin. Mayli. Nima qilib bo'lsa ham maqsadiga erishsin. Ona qarg'ashi mumkin. Ota so'kishi mumkin, voz kechishi mumkin. Lekin siz o'sha yutuqqa erishsangiz, ona bilan ota xursand bo'ladi. Faxrlanaman deydi. İç-içdan xursand bo'ladi. Menda shunaqa bo'lgan. Qachon uylanasiz? Точно 30 да эмас. Балким 35 да. Балким 33 да. 30 ёшингизгача уйланиш ниятингиз йўқ? Нега? Биласизми нима? Мен хоҳлиман Европа давлатларидан уйим бўлишини, бизнесларим бўлишини. Оила халақт қиладими? Оила халақт қилмайди. Ўша топаётган пулларимга мен butun dünyanı kezib, 190 ta davlatni ko'rib, 56 yoshga kirganda. Yo'q. O'zimni bitta o'zim ana bolalar qanaqa aylanadi, ko'chada yuradi, qanaqa yugurib yuradi, xuddi shunaqa yugurib yurik. Bolaligimni o'zimga o'zim yaratib, his qilib, bolalikka mazza qilib o'tkazib bo'lgandan keyin uylanaman. Sevib qolishingiz mumkinmi? Sevib qolishim mumkin. Sevgiga ishonaman, sevib qolishim mumkin. Agarda sevgi meni kutsa, bu sevgi ekan. U ham 56 yoshigacha kutishi kerak sizni. Qachon siz 190 ta davlatni aylanib chiqasiz u, keyin u bechiraga uylanasiz. Lekin bilasizmi, hozir aytishingiz mumkin, yosh bu, hali u hayotda shunaqa vaziyatlar keladi, uylanadigan vaziyat keladi. Lekin bu aniq, 30 yoshgacha uylanish mumkin emas men uchun. Boshqalarini bilmadim. Men sevib qolamanmi, o'lib qolamanmi? Men uchun sevish mumkin emas qani. Va uylanish mumkin emas. Bolalaringizni qanaqa tasavvur qilyapsiz? Bolalarimni tasavvur qilaman. Kichkinagina, shirinchagina ular xudo xohlasa tarbiyali, o'zini orzusiga ega. Balkim ularni to'yini ko'rarman. Balkim ko'rmasman. Endi kech uylanaman-ku men. Endi yaxshi niyat qilaman, ko'proq o'zi 30 yoshga uylansangiz, 30 yoshda uylansangiz. Bu degani 40 yoshida bolam 10 yosh bo'ladi degani. Yo'q, bu degani siz 52 kirganingizda u 20 ga kiradi, to'y ko'rasiz. Yo'q. Siz 52 kirganingizda. Kech uylansin, u ham pul topsin, u ham maqsad qo'ysin, u ham talpinsin, hayotni ko'rsin. Meni avlodimdan yaxshi odamni tushuna oladigan qanaqadir bir dono insonlar chiqishini xohlayman. Shunaqa ish qilaman. Men xohlayman, meni farzandlarim kerak qilsa mehribonlik uyidan ham men olaman farzandlar. 10-15 ta farzandim bo'ladi mehribonlik uyidan. Va hammasi qiz farzand bo'ladi. Nimaga? Qiz farzandlarim bo'lsin. Ko'p bo'lsin. Ko'p bo'lsin. Bilasizmi nimaga? Chunki qiz farzandlarda bolalarga nisbatan berilayotgan imkoniyatlar kam. Ular 15 ta qiz, 10 ta qiz farzandim bo'lsin meni. Imandan ko'rsin o'sha imkoniyatlar. Men ularga imkoniyatlar yaratib bering. O'qishsin, tarbiyali bo'lishsin, o'zlaridan kimdirlar yaxshi-yaxshi insonlar bo'lishsin. I otamga rahmat deb meni aytishsin. Avvalambor siz 30 ga kirganingizda, uylanganingizda va 35 deylik 38 yoshingizda farzand asrab olaman deganingizda farzandlarni o'zi qolmasin. Ha, to'ppa to'g'ri. Qolmasin sizga farzand, umuman qani asrab olaman siz yo'q, hamma o'z uyida. O'zimni farzandlarim ham shunaqa ko'p bo'lsin, o'zimni farzandlarim ham shunaqa ko'p bo'lsin. Shunaqa bo'lsin. Shuni men niyat qilaman. Shunaqa bo'lsin ilohim. Rahmat Ozod, bugungi suhbatimiz uchun va oxirgi gapim o'zingiz bir kutgan savol savolingiz bormi? Ya'ni men bermadim, lekin shu savolga javob bergiz kelgan bo'lgan. Yo'q. Men hammasini berdim. Chunki hech qaysi intervyuda yig'lamagan edim, bugun yig'ladim. Ko'zimdan yosh oqdi. I bildim, shu men syomochna plashadkada ekanligimni. Siz meni ham yig'latdingiz bugun. Va bu juda ham zo'r. Samimiylik aslida mana shunday ko'rinadi. Rahmat sizga, minnatdorman. Kelganingiz uchun. Sizga katta rahmat, chaqirganingiz uchun. Men bundan juda ham xursandman. Kelajakda birga ishlash nasib qilsin. Bu kelajak 1 yil, 2 yil emas, shu yaqin orada. Chunki har bir aqlli insondan qandaydir energiya olish bu men uchun kayf deydi-ku, rohat. Men yaxshi ko'raman. Xohlardim birga ishlashni siz bilan kelajakda nasib
İlohim. Netflix'de çıkın, Times Square'da rasmlaringiz bo'lsin. Xudo xolasa. Yevropalarda hamma joyda turnelaringiz bo'lsin. Siz ishtirok etgan filmlar eng kassabop bo'lsin va mana shu orzularingizga oson, oson erishishingizni tilayman sizga. Sizga ham xuddi shunaqa tilaklar. Rahmat katta. Minnatdorman. I yana bitta narsani aytish esimdan chiqib qopti, shu gapni ayting. Ayting. Uzr oxirda aytaman. İnsonlarda bir narsa bordi. Qana qilib siz shu darajaga erishdingiz yoki qay yo'l bilan erishdingiz shu narsalarga desiz, shu savolga, aynan shu savolga men javob bermayman. Ya'ni qiynaldim juda ham ko'p. Ya'ni juda ham ko'p siqilishlar o'tdi. Men ezildim, men yig'ladim demayman, aynan shu savolga. Hammani peshonasiga Xudo yozadi. Qachon nima bo'lishini. Bo'ldi, men hech narsa deya olmayman bu narsaga. Ya'ni bu omadga, bu kuchga, bu bilimga, bu donolikka qanday qilib erishdingiz? Qanday qilib bunaqa mashhur bo'ldingiz? Desa, men shu savolga shunaqa javob berardim. Xudo peshonamga yozib qo'yibdi, shunaqa bo'ldi. Bo'ldi. O'smirlarga aytadigan gapingiz bormi? Mana shu hammasi o'smir emas. Bu to 5 yoshidan aqlini tanayotgan odamlar. Sizni chunki yaxshi ko'radigan bolachalar bor-da. O'shalar o'tiradi. O'shalardan to katta yoshli odamlargacha mana shu gaplarim hammasi tegishli. Yo, tushunarli, lekin qanaqadir maxsus gapingiz bo'lsa aytib oling demoqchiman. Maxsus gapim mendan boshqasini kuzatmang. Men bilan katta bo'ling. Boya hasad yo'q deyotgan odamning gapi. Men bilan birga katta bo'ling. Katta bo'lsin men bilan. Katta bo'lsa shunda yaxshi bola bo'lib katta bo'ladi. Yaxshi qiz bo'lib katta bo'ladi. Ular katta bo'ladi, siz esa yo'q. Chunki men o'shalarcha bir xil bo'laveraman. 70 yoshga yoshda ham shunaqa holatda qolish. Ular ham shunaqa bo'ladi. Ki ularda ham hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Sizga rahmat. Katta minnatdorman kelganingiz uchun. Hammaga xayr. Charchamanglar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Mani ham Xudo xohlasa, tez orada yangi kursim ochiladi. May oyida tayyor turing. Xudo xohlasa, kursingiz omadli bo'lishiga ishonaman. Zo'r bo'lsin ilohim. Va har bir o'zini topishga qiynalayotgan, ichida juda ko'p uyalayotgan yoki qayerdadir shunchaki o'z orzusi tomon yurishdan qo'rqib yurishga qo'rqayotgan bolalarga, o'smirlarga, umuman hammaga motivatsiya berishdan to'xtamang. Rahmat. Sog' bo'ling, rahmat.